demak savollarni boshladik uydagi nimaga qorayib ketdi o'sha paytda bir ayol ha endi saida san ham itga o'xshab tugegan ekansanda degan juda botgan manga juda botgan ko'p kamsitilganman man ko'p mensishmaganman kimlardir bizaga otalik qilmoqchi bo'lgan boy deb o'ylaydida birinchi oilam bo'lmagan qizlarga ham borganmisiz ichkiligimni to'xtatganimga ancha bo'lib qoldi mani egallagan kasbim bo'yicha mani soham bo'yicha man ko'chaga chiqib uyim yo'q man kvartirada turaman deyolmaymanda man deyolmayman kechirasanu beshta stopga chidamayotgan aktyor aktrisalar ko'payib ketyaptiyu hozir beshta stopda у man ketaman bo'ldi man o'ynamayman deb qoladiyu nimaga manaxo'p mana bu bir ming ikki yuz berdi sizga hozir to'g'rimi shu rolni o'ynash uchun to'g'rimi mana bu uch yuzlik mana kirib chiqqan hozir uch yuzlik bu bilaman hamma narsani nima keragi bor nima qilaman nima qildingiz o'zbekiston uchun

diqqat diqqat o'rta osiyoda ilk bor qandli diabet ya'ni saxar kasalligiga qarshi super yangilik alla diabet preparati siz diabetdan azob chekyapsiz sizni oyoqlaringiz og'riyaptimi ko'p chanqab hojatga ko'p qatnayapsiz sizga tabiiy o'simliklardan tayyorlangan alla diabet preparati yordam beradi dorixonalardan so'rang narxi atigi ellik ellik besh ming so'm atrofida ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling va malakali mutaxassislardan bepul maslahat oling ko'rsatuvimiz hamkori bashkent restorani bu nima deyayotganlarga bu oilaviy taomgoh eng mazali taomlar aynan siz uchun tashrif sizdan xizmat bashkent restorani assalomu alaykum cho'tki tv kanalini kuzatayotganlar bu yakkama makka loyihasi ismim abduvosid bugun biz yana mehmon tanlayi darvoqe homiylarimizni eslatib o'tamiz alla diabet сахар kasalliklariga qarshi davo beruvchi dori vositasi va albatta xonimon asallari va albatta biz suratga olayotgan manzil bu tashkent restorani mehmonimiz ajoyib komediya uslubida ijod qilayotgan ijodkor aktyor muqimiy davlat teatrining aktyori umid shodmonov assalomu alaykum assalom bugun taklifimizni rad etmasdan tashrif buyurgangiz uchun katta rahmat aka avvalo bizni va sizni muxlislar <laughs> bilan ko'rishib <laughs> olishingiz mumkin assalomu alaykum hamma hammaga sog' salomatmisizlar <laughs> tinchlik bo'lsin sog'lik salomatlik bo'lsin yaxshi kunlar <laughs> bo'lsin iloyim sog' bo'linglar uydagi har bir ishxonani har bir sohani ichki nizom bo'ladi bizni ham ichki nizomimiz bugun siz bilan bo'ladigan suhbatimiz hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va kesib tashlanmaydi agar mana shu shartimiz sizga biron bir muammo tug'dirmasa rozi bo'lsangiz suhbatni boshlaymiz bo'ldi man bilaman sizlarni o'zim muxlisinlarman sizlarni ko'rsatuvinglarni muxlisiman bilaman buni bilaman ho'p demak savollarni boshladik umid aka nimaga qorrayib <laughs> ketdi <görural recibir> futbol futbolka futbolkani aksimi yoki <gör> Sana <us> ham ko'chadagi odamlarni gapini <gör> gapirasanda o'zi qopqora ekan telvizorda oporoq ko'rinadi deyishadi yo'q endi xonim quyulashib ketibdi keyin suvda, syomkalarda bo'lganimda baribir xohlasang xohlamasang pudra bilan hali yo, haligikundan saqlaydi deydi-yu, shu <gör> ta'sirchami, bilmayman kuyib ketib qoldim keyin qonim quyilib ketib qolgan shundiy man unaqasiga korona bo'lmadizmi Korona. Yo, yo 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 yo. maskani yechib tomosha qilishinglar mumkin davom etamiz xo'p aka man sizga beradigan savollarim juda yam ko'p san'atga bog'lamayman chunki internet saytlarida gazetalarda televideniyalarda ko'p yoritilgan san'at sohasidagi har <laughs> xil yutuqlaringiz haqida man biroz iloji boricha hayotiyroq savollar <laughs> bermoqchiman Iı, men, uh, kore, yani, ki, gedir, man suhbat qilishimdan biron bir manfaatdan ko'ra natijani xohlayman ya'niki kimgadir nimadir foyda bo'lishligini shunga q savollarimni taqdim etaman ho'p umid aka ko'proq yomonlik vatan uchun qilganmisiz oilangiz uchunmi oilam uchun masalan nima yomonlik qilgansiz masalan hech qaysi yigit uylanayotganda ajrashaman deb uylanmaydi yoki hech qaysi -ge qiz man shunga tegaman ajrashaman deb yerga tegmaydi qo'limdagi mahsulot xonimon gul asali bu mahsulot ko'p kasalliklarga davo bo'lgani uchun sizlarga tavsiya qilaman immunitetingizni ko'taradi qon bosimi borlar uchun qon bosimini me'yorlashtiradi va qonni suyultiradi mo'jizaviy xonimon asali bepushtlikni davolaydi erkak va ayollar kasalligida ham juda ham foydali asablaringizni tinchlantirib bosh og'rig'ini qoldiradi barcha kasalliklarni asal orqali davolash mumkin degan gap bejiz emas ekan ekraningiz ostidagi raqamga murojaat qilgan holda siz ham to'liq ma'lumot olib buyurtma bering xonimon gul asali sog'lig'ingiz garovidir shuning uchun masalan mani birinchi oilam bo'lmagan balkim o'shanda o'zimni aybimni deb o'ylayman o'sha paytda sal yosh bo'lganmanmi yoki sal kalta o'ylaganmanmi yoki hozirgi aytadiyu bitta zo'r so'z bor qaysidir kurashchi aytgan hozirgi oldingi xatolarim bo'lmaganda hozirgi aqlim bo'lmasdi va o'shani teskarisi qaysi edi hozirgi aqlim bo'lganda oldingi xatolarim bo'lmasdi shuning uchun balkim yomonlik qilgan bo'lsam kerakki ajrashib ketganman hozir lekin hozir ikkinchi oilam tinchman yaxshi hammasi zo'r birinchi oila umidni nimalarni olib ketdi mundoq qarasa hech narsa olib ketmadi hammasi o'zimda faqat begonalashdik farzand manda sizda qolgan manda hech qanaqasiga olib qolish ilojisi bo'lmadi oilani yo'q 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 edi ilojisi yo'q edi uni oh, ilojisi yo'qedi sizni qarashingizda yaxshi inson degan so'z tahlil qilib bering ollohni tanigan inson yaxshi inson ollohni tanigan endi qanaqa ollohni tanishda ham to'g'ri har xil anaqaga bo'lsa bo'ladi lekin ollohni tanigan inson hech qachon kibrga berilmaydi hech qachon manbanlik qilmaydi hech qachon birovni haqqini yemaydi va hech qachon manimcha si birovga yomonlik qilmaydi siz qanaqa insonsiz man samimiyman ko'ngilchakman o'zim bilaman ko'ngilchanligim uchun ko'pincha pand tepib qolaman ko'pincha nimadandir va nimalardandir qolib ketib qolaman samimiyman ko'ngilchakman va ishonuvchanman yaxshi insonman deb hisoblaysizmi o'zingizni yo'q jon yaxshi emasman man xudoni taniysizmi xudoni taniysizmi taniyman xudoni taniydigan oda yo'q ollohni taniyman lekin boya aytdim o'sha ollohni tanigan to'g'ri hamma ham taniyman deyishi mumkin lekin <coughs> mani ham har bitta inson o'zini kamchiligini biladi har bitta inson va o'zi bandasi va alloh yaratgan ekan biladi bu narsani mani kamchiligim qanaqa mani kamchiligim <coughs> sabrsizman sabrsizman ya'ni ko'p masalan uyda onamdan e, masalan vaqt kelsa ayolim ham sabrsizsiz deydi misol uchun bir ish bo'lishi kerak bir ish ketidan tushaman ishonasanmi vallomati kerak bo'lsa o'rtaga tushadi vallomati lekin yaratgan aytmagan bo'lmasa shu bo'ldi demasa bu bo'lmaydi bu o'z vaqti bo'ladi qanaqadir shu ollohni aytgan vaqti bo'ladi shu payt san yo uyli yoki moshinali bo'lasan deydi man sabrsizmanda nimaga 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 unaqa mana shunaqa o'zimni ichim birovga birovga ta'sir qilmaydi bu sabrsizligim o'zimni ichimni yeb bitiraman atrofimdagilar qiynalib qoladi ya'ni ayolim onam nega nega ishlayapmanku nega bunaqaku nega anaqa yonimdagilarni qiynab tashlayman bu sabrsizlikdan kelib chiqadi sabrsizi shunisi bor hop umid savob ish va yaxshi ishlar qilish uchun yosh tanlanadimi yo'qmi yo'q tanlanmaydi qachondan boshlab siz savob ish qilishga o'tgansiz yaxshiliklar qilishga o'tdingiz uni eslolmayan aniq lekin uni qachon yomonlik qilishni to'xtatdiz to'polonchilikni to umuman to'polonchilikni aqlingi yig'ishtirib olgan paytimz bo yei chakib qizlarga borib ha ancha bo'lib ketdi bunga qizlarga ham borganmisiz kulasiz aka bu hayotiy holat yo'q yo'qhomn farhasma man farishta emasman ko'ryapsan qanotim ham yo'q mani, mani. mendi bu qanaqa ichkilikni to'xtatganimga ancha bo'lib qoldi o'sha agar esingda bo'lsa bir ko'rishgandik o'shandan keyin yig'ishtirilgan ancha bo'ldi endi soliq ham ko'tarilmay qoldi buyog'iga to'ri ham kelmay qoldi ancha bo'lib qoldi lekin hozir yilini aytaolmayman sengaei misol uchun mana odam sezadida yaxshiliklar qilishni boshlagandan keyin orqasiga mundoq qarasa qilib qo'ygan yomonlik ishlari bor to'plonchilikar bor o'shani biladida taxminan necha yoshdrdan boshlab to'xtatgansiz o'sha yomon illatlarni va yaxshilik qilishga yaxshilik qilishga ulgurib qolishga harakat qilishni boshladingiz o'ttiz olti o'ttiz yettidan boshladim manimcha o'ttiz bu to'g'rimi bitaga shu o'ttiz olti o'ttiz yettigacha yo'q nima deya olasiz hozir o'ttiz oltida emas o'ttizda yigirma beshda yigirma sakkizda bugun baldet qilib bлатоватьсa qilib yurgan bolalar borku o'shunaqa yoshi katta odamlarni yo'lini to'sib qo'yadi yoki signal chaladi yoki bo'lmasa o'sha sigaretini olib otib yuboradi banichli energetikalarni ichib tashqariga otib oshanaqa yomonliklar to'g'risida gapiryapmanda tegmaenga tegadigan bolalar borku hozir guanjo tibbiyot klinikasi an'anaviy xitoy tibbiyotining samarali usullarini o'zida mujassam etgan guanjo tibbiyot markazida rematizm semizlik vazn yo'qotish nevrologiya buyrak kasalligi oshqozon ichak kasalliklari erkak va ayollardagi kasalliklar jigar kasalliklari bosh aylanish insult gemorroy buqoq quloq tomoq kasalliklari yurak kasalligi teridagi barcha kasalliklar bel va umurtqadagi grijalardan va boshqa ko'plab kasalliklardan qiynalayotgan bemorlarga igna qo'yish bankali massaj mashhur dorivor giyohlardan hamda xitoy an'anaviy tibbiyotining o'ziga xos yo'nalishlar asosida shifo ulashadi davo muolajalari xitoydan tashrif buyurgan tajribali mutaxassislar tarafidan olib boriladi guanjo tibbiyot klinikasi ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va dardingizga shifo toping bandasini birovni o'sha bandani mensimaslikka umuman haqqi yo'q umuman haqqi yo'q va uni kamsitishga ham haqqi yo'q umuman birovni biz umuman mensimaslikka o'zi hammaham bu narsaga amal qila olmaydi man amal qilaman deb karillagani bilan amal qilolmaydi lekin amal qilgan inson bu inson bizni birovni mensimaslikka uni kamsitmaslikka kamsitishga haqqimiz yo'q chunki olloh chevar ertaga yana aytdim olloh chevar ertaga mana shuni shundoy teskari qilib qo'ysa keyin qiynalib qoladi ko'p bo'lgan hayotiy tajribamda masalan ko'p kamsitilganman man ko'p mensishmagan ko'p bo'lgan shuning uchun hozir endi mana vaqtim keldi man alamimni olaman deyotganim yo'q hayotni o'zi ko'rsatar ekan kim kamsitsa kim manbanlik qilsa baribir xohlasang xohlamasang yaratgan ham nima desam bo'ladi uni boshiga tushgan narsani sani ham sinab ko'rar ekan ham sinab ko'rarkan kulishga ham haqqimiz yo'q bizani voy anavan bundoq ekan voy mana buni ikkita xotini bor mana bunaq qi kulishga ertaga o'zingga soladi qani ekan ham sinab ko'rchi bandamdir derkan ana unda qiynalib qoladi shuning uchun yo'q man hech qachon yomonlik qilmaganman deyolmayman qilgandirman qilgandirman man bilmayman man o'zim bandaman lekin yaxshilik qilganman yaxshilik qilganman qo'limdan kelgania boshla o'ttiz olti yoshdan keyin ha chunki endi hayotda baribir sekin sekin yoshinga yosh qo'shilgan sari masalan bos ishon gapimga bir yetti sakkiz yil oldin mana shu ko'rsatuvingga chaqirsang man umuman san bilan boshqacha gaplashib o'tirardi yulduz berarmidingiz balkimda balkim balkim nimadir bu karillab bir narsa deb o'tirarmidim balkim quyuldiniza qoniz ham o'ziz ham qonim ham quyildi o'zim ham quyildim qanaqadir hozir bilasazmi nima bo'lib qolgan hozir qanaqadir oddiylikni xohlab qolganman hozir yaqinlarimni yo'qotib qo'yishdan qo'rqib qolganman siz oddiy odamsiz o'zi oddiyman lekin qanaqadir joyda maniki ham bo'lib qoladida bandamanda baribir joyda mani kam tutib qoladii yo'q joyda masalan haligi kichkina kichkina narsalar tutib qoladida hop bitta ich masalan biron bir xizmatga borsang bitta ichki inson kelib sanga xiralik qiladi endi to'g'ri unga baribir unaqa qilolmaysan xohlasang xohlmasang aka nariroq boring deyvasanda bu ham bir mundoq qarasa uni ko'nglini ortish mundoq qarasa o'shandan qochish uchun hozir man to'yga bormayman misol uchun bormayman qisqasi hozir bilasazmi qanaqa yo'lga o'tganman bitta zo'r rejissyor kelganda bizada ishlaganda o'sha zo'r <laughs> misol aytganda mana dengiz to'lqini keladiyu dengiz to'lqini kelganda bir <laughs> xil o'sha manga o'xshagan qoni qaynoq anaqalar <laughs> suzib o'tishga harakat qiladi vaholanki to'lqin bilan olib ketib qoladi unaqa payt pastga tushish kerak ekanda sal sho'ng'isang o'sha to'lqin o'tib ketar ekan ana undan keyin chiqsang bo'ladi sokin bo'lganda shunaqa yo'lga o'tganman ho hozir bitta narsani aytib o'tdingiz yana savol tug'ilishiga olib keldida bu narsa o'z vaqtida kamsitilganman maza qilishgan ustimdan kulishgan dedizu kimligini aytmaysiz ham mayli bitta bo'lsa ham случайn aytib bering voqeani juda og'ir bo'lgan hattoki siz yig'lagansiz o'sha holatdan keyin biz oltitamiz oilada rahmatli adam qirq uch yoshda o'tib ketgan man hozir qirq beshga kiraman endi o'zing o'yla oltita bo'lsak onamiz oddiy jek degan narsa bo'laredi jek kommunal xizmat bo'lgani o'sha jkga borardilar farrosh bo'lib ishlardilar xohlasang xohlamasang onangga yordam berasan to'rtta to'qqiztashkani oldini sipirishlari kerak yana shu to'qqiztashkani sakkizta подezi bo'lsa to'rttasi onamniki to'rttasi boshqa farroshniki to'qqizinchi <tukluşun> etajdan birinchi etajgacha sipirib tushish kerak biza farzand oltitamiz biza siparardik to'qqiztashkani oldin siprardik masalan mana shu man bektemir vodda katta bo'lgan bo'lsam borib so'rasang hamma mani biladi ha bu shunaqa yurardi shuyeda katta yoshi kattalar kod, biladi siprardik arig'ini ham tozalaredi to'qqizinchi etajga tushib olib birinchi etajgacha sipirib tushardim o'sha paytda masalan bo'lardi mani tanigan bilganlar yoki eng botgani adam olamdan o'tib ketgandan keyin baribir xolos xohlasang xohlamasang biz o'g'il bo'lamiz o'g'il bola onamizni gapiga kirmaymiz demaymiz onamizga erkalik qilamiz otamizdan qo'rqsak qattiq qo'lligidan onamizga baribir erkalik qilamiz boshqa qilamiz o'sha paytda bir ayol ha endi saida san ham itga o'xshab tug'avergan ekansanda degan juda botgan manga juda botgan lekin o'sha gapirgan ayolni hozir bilaman qanaqa ahvolda uni farzandlari qanaqaligini ham man bilaman qaysi biri qayyorga kirib ketgan yomon bo'lgan endi bu bittasi bu unaqalardan nechta bo'lgan nechta bo'lgan oldin bo'lganda umid borib uruishardi urishganman oynasn sindirib kelganman borib hozir unaqa qilmayman hozir kulasan bo'ldi deysan olloh adolatni o'zing tiklab qo'y deysani bo'ldi onagiz uchun mushtlashganmisiz ha qaysi holatda unisini aytolmayman lekin onadan so'kilgandami yo onagiz haqoratlangandami o'zing o'yla mantiqan o'yla otam agar qirq uch yoshda olamdan o'tgan bo'lsa onam olti yosh kichkina bo'lsa yosh bo'ladilar nima voqealar bo'lishi mumkin yoshligingizda ha o'sha yosh qolganlar ona yosh qolganlar kimlardir bizaga otalik qilmoqchi bo'lgan har narsa bo'lgan o'sha paytlarni hozir eslayapsiz o'sha payt bilan hozirgi paytni hammasini bitta qo'shganimda umid onasiga munosib farzand bo'la oldim deb hisoblamadimmi yo'q nega onam qanaqa bir xafa bo'lmaydilar endi man ko'p kasbdan ketib qolamiz viloyatlarga tadbirlar bir xil vaziyatlarda bo yonlarida bo'lolmay qolasan chunki tushunadi onam ham tushunadi ona shu endi ketishim kerak ekan besh kunga falon viloyatda falon tadbirda qatnashishim kerak ekan siz belgilagan kunda man yoningizda bo'lolmayman ko'p bo'ladi bunaqa narsa ko'p bo'ladi haligi kerak paytda yonlarida bo'lolmay qolaman oltita farzand biza dedizu o'shalarni hammasini ichida e, sizga o'xshagan el yurt ichida yuradigan kasbdagilar bormi yomi <laughs> yo'q <laughs> man bittamanman mandan keyingi ukam organ <laughs> xodimi organ <laughs> xodimi u pensiyaga chiqdi endi qolgan ikkitasi ular <laughs> o'qimaganda shunga ular <laughs> aytishadiki ey adamni umri uzoq bo'lganida biz ham o'qib olardik oliy ma'lumotli bo'lardik deb unaqa qilishadi ular <laughs> o'qimagan lekin ular <laughs> ham oddiy shopir bittasi shopir kichkina singlim u uyda o'tiradi u katta singlim sanatoriyada ishlaydi hammasi yaxshi hozir <laughs> yaxshi izga tushib ketgan qanchalik darajada faxrlantira olgansiz onangiz onangizini orqangizdan <laughs> kecha eshitdim man kechami ha kechadan oldinkina vaksina qabul qilgani bordim borsam <laughs> endi mani tanimaydi to'xtang dedi sizni onangiz emasmi dedi haligi sizni rasmingizni ham ko'rsatadida mana shu mani o'g'lim voy sizni o'g'ligizmi desak ishonmadik rostdan ha onam mani onama deyman demak onam faxrlanadilar man bilan faxrlanadilar baribir xohlasa xohlamasa yoki onamga barib haligi mahallada yangi kelgan qo'shnilar bir biriga gapiradiyu misol uchun mana bu a mana bu asapayoza kalla qo'yaman degan aktyor borku o'shani onasi desa borib ayollar so'rar ekan siz shu ayolni shu odamni onasimisiz desa ha onam anaqa qiladilar faxrlanadi oxirgi marta onangizni nima qilib xursand qildingiz bugungi kungacha oxirgi marta oxirgi martami oxirgi marta o'tgan kuni bordim onam nimadir qilayotgan ekanlar onam haqiqat yosharibdilarda yo mani ko'zimga shunaqa ko'rindimi o'zim ham onamga o'xshayman ona yosharibsiz desam xursand bo'lib ketdilar и keyinng ham yosharibsiz yosharibsiz dedila haqiqat yosharibdilarda onam ona nima qilyapsiz desam aytmayman dedilar nima ichyapsiz desam aytmayman dedilara yosharibsiz ona dedim yosharibsiz haqiqatdan keyin nimadir qildim hozir eslolmayapman qatgadir olib borib keldim yaqinda bo'ldi qatgadir olb borib keldim xursand bo'lib qoldilar mandan rahmat bolam deb qaytgadir olib borib keldim nimadir qildilar nimadirga olib borib olib kelgin shu hammasidan voz kechib olb borib keldim keludim xursand bo'lib qoldilar bir xonandamidi aktyormidi boshlovchimidi esimda yo'g'i bir gap aytgan edida baribir sababga taqagandan keyin menga mana shu savol keldi hozir eslab katta sahna bo'lsa zal bo'lsada u yerda man konsert bersam yoki shu sahnaga man chiqsamda muxlislar tarafidan e'tirof etilib manga juda katta buket gul berilsa o'sha gul berilayotganda o'sha zalni ona onam o'tirsada man o'sha gulni onamga bersam bu mani orzuyim deb orzu darajasiga yetkazishganda lekin qarang endi tahlil qilamanda shu narsani konsert bo'lsa gul berilsa onamga mana o'sha gulni bersam hammani oldi bu mani baxtim degan yani tasavvurda de. yoki bo'lmasam sakkizinchi mart bo'lsa onamga sovg'a bersam tug'ilgan kunlari bo'lsa onamga sovg'a bersam hayit bo'lsa onamga sovg'a bersam yaxshi gapirsam yangi yil qaysidir bayram bahonasida hech narsani bahona qilmasdan hech narsani sabab qilmasdan onangizga aytadigan yani, nima gapingiz bo'lsa aka mana shu kameradan turib onangizni ismlarini aytib nima niyatingiz bormi tilagingiz bormi aytolmaydida odam baribir o'zidan o'zi borib turb masalan men ham juda ham xursand bo'lib ketib qolsaman ha ona tuqqaningizga rahmat sizni yaxshi ko'raman deyman deb bular qaysidir ma'noda aytib chiqib ketgandan keyin o'ylasam navbatchi so'zga o'xshab qoladida sababsiz bahonasiz onanglarga yaxshi gapirib bo'lmaydimi sababsiz sababsizg tilaklar bildirib bo'lmaydimi biron bir narsani bahona qilmasdan keling sizga mana shunday imkoniyat beraylik hozir onangizni ismini aytib onajon deb aytadigan gaplaringiz aktyorlik qilmasdan o'ziz bo'lib man sizga ma, bu narsani ko'p aytganman endi bu ukalarim hozir shunaqa bir baxtni manga bir fursatni yaratib berishdi ko'p eshitgansiz mandan buni to'g'ri yana qaytaraman siz bilasiz barbi so'zlarimni ukalarim singillarim sizni farzandingiz ular ham sizni yaxshi ko'radi lekin man sizni jonimdan ortiq ko'raman siz, siz. umid shodmonov onasi uchun asrab qo'ygan eng oliy orzusi hajga olib borishim kerak onamni onamni onasi ham orzu qilib olamdan o'tib ketdilar onamni olib borishim kerak nima qilib bo'lsa ham nima qilib bo'lsa ham nima qilib bo'lsa ham shu nima qilib bo'lsa ham nima qilyapsiz hozir shunga harakatingizda mana bu yil uyga to'lov qildim tshnsam uyga to'lov qilib qo'yganman uyiz yo'qmidi yo'q edi bos yo'q edi manda uy nega aka nexini orqasidagi uy yo'q yo' yo bosit baribir san bilan kelib o'tirgan odam san bilan haqiqatni gaplashadi deb o'ylaysanmi man xohlayman u aytadi san xohlaysan to'g'ri san xohlaysan lekin u bilgan v o'zini ichidagi bilgan sanga gap olmaydi hech qachon mana shu daqiqacha bo'lgan suhbatimizni yolg'onlar yo'q hozir yolg'onlar yo'q hozir yolg'onlar ya'ni en просто oldini olib aytyapman sanga endi mani egallagan kasbim bo'yicha mani soham bo'yicha man ko'chaga chiqib uyim yo'q man kvartirada turaman deyolmaymanda mandihdiku deyishdiku odamlar deyish endi deyveradi man unaqa olmayman man unaqa olmayman och qolsam qolaman lekin man ovqatga yugurmayman o'zi vaqtini kutadigan bo'lib qolgandim bu yil bo'ldi vaqt bu bir yaxshi insonni ko'magi bilan haqiqata yaxshi inson ekan jasur ismlari jasur o'sha shahar qurilishida ishlar ekanlar yordam berdilar ozgina shularni bir yordami bilan ko'magi bilan uyga to'lov qilib qo'yganman alloh nasib qilsa sentyabrda ko'chib chiqishim kerak o'sha ipoteka kreditga gaplashdim endi o'n besh yillik ekan o'n besh yil to'lov qilsam ham oltmishga kirar ekanman hech bo'lmasa bola chaqaga uy qoladiyu to'g'rimi hech bo'lmasa dadamiz kalla qo'yib yuravergan ekan deyishmaydida bola chaqa ham shu endi uyga to'lov qildim alloh nasib qilsin bu yilda mana harakatdaman keyingi yil agar endi ukalarim ham harakat qilsa keyingi yilga niyat bor xudo xohlasa boshqalarda bor sizda yo'q narsalar va sizda bor boshqalarda yo'q narsalar nimalar mana uy yo'q ekan uyli bo'libsiz yana shunga o'xshagan alamli nimalaringiz yo'q sizni boshqalarga qaraganda narsalarmi mana bu dunyoviy narsalar balkim yana nimalardir yo'q manda hamma narsa bor shukur hozir hamma narsa bor tinchligim bor xotirjamligim bor allohga shukur oilamdagi hamma sog' salomat ko'z tegmasin qizli bo'lganman o'tgan yili bu yil mana sentyabrda u ham bir yoshga to'ladi o'g'lim armiyada o'zim xohlaganday bo'lyapti xudo xohlasa bir oylik emas bir yilga ketdi xudo xohlasa o'g'lim armiyada onam sog'la ukalarim yaxshi singillarim yaxshi ularni farzandi yaxshi nima bugungi kunni qahramoni bormi va qanday bo'lishi kerak bo'lsa bugungi kunni qahramoni de bilasanmi bir man o'zim o'zim tushungan narsamni aytayg o'zim fikr dorlash mani fikrim hech narsaga arzimaydi ham u niaga unaqa pash samimiy kibrga berilmagan to'g'ri so'z insonlar bugungi kun qahramoni bo'lsa kerak nega o'sha odamsiz emassiz chunki man ham gogohda o'sha bandaligimga borib qolamanda borib qolaman o'zinizni bugungi kun qahramoni hisoblamaysiz yo'q mani ham kamchiligim bor bor uni baribir man aytolmayman uni atrofimdagilar aytishi kerak man aytolmayman uni meni ham kamchiligim baholayolmaysiz yo'q o'zim baholay olmayman endi man o'zim baholasam hozir man zo'rman samimiyman endi mani bilganlar biladi mana sani bilasan man ishonchanman haqiqatdan samimiyman bilasani yo noto'g'rimin yo'q man agar unaqa bo'lmagan bo'lmaganiniz chrm ko'ngilchanman bu ham bor ikkinchi taraf borda mana o'zinizni baholayolmaysizmi deyapmanda ikkinchi tarafi borda sizni bir serial taklif qilsa siz bir yuz yigirma besh ming yetti yuz so'mga bormaysizda bormaymano'ziizni yo'q man baho o'zimni bahom emas man mehnatimni baholayapman va mehnatimiz sifatini baholab beraman va qanaqadir katta gapirishga yo'ymagin man mandan talab qilgan narsani man bilan ishlasin man chiqarib beraman agar professional nuqtai nazardan qaralganda mani domlam besh yil o'qitib mani plastilin qilib chiqarilgan faqat rejissyor olib mandan xohlagan narsasini yasashi mumkin faqat rejissyor bo'lsa u stopni bera olsa va stopi asoslab bera olsa kechirasanu beshta stopga chidamayotgan aktyor aktrisalar ko'payib ketyaptiyu hozir beshta stopda уже yo man ketaman m bo'ldi men o'ynamayman deb qoladiyu siz aybdorsiz aka kim siz nimaga sizga o'xshaganlar nega bugun yo'l qo'ydinglarda de. shunaqa professional ham sahnaga chiqishiga yo'q bizada emas aka man sizga bitta gap aytib beray bitta zavod hop bitta zavodda mutaxassis muhandis biron bir plastmassa yoki rezina narsa ishlab chiqaryapti kelib manga qara sattor qarab tur atid shunaqa qilib shunaqa qilib keyin u chakib o'tira huq bo'lib qolyapti sizlar bugun man demoqchi emasman bugun съемочный площадкаga bizib kirib oy to'xta o'ynamasin man o'ynaysn demayapman bugun hamma aylanlar ko'payib ketdida professionallar tarafidan endi di davr yo davr zamon davri o'zinglar majbur qilib qo'yapsizlarda shu narsaga sababi bugun sizlar chiqib olib xafa bo'lmang bu haqiqatda bugun sizlarni bironta bir ko'rsatuvga yoki biron bir televideniyaga biron bir muhokama taklif qilishsa bo'lgan bu bo'lingan narsani sifatini muhokama qilyapsizlar nega degan savollar ochiq qolib ketyapti o'shanda aytish kerak o'sha rejissyorga aytish kerak ayta olish kerak ertaga manga mabodo rol chiqib qolsa chaqirmay qolmasmikin deb ehtiyotlash kerak emas aka bugun bu haqiqat man ko'p ko'rdim to'kis syovlarni ham boshqani ham bu bo'lgan serialni seriallik serialnigicha qabul qilib uni muhokama qilib kamchiligini aytishyapti u yerda o'ynayotgan hech kimlar to'g'risida gapirishmayapti yoki yok. o'sha o'z teatr videoni video filmni tilidagi konfetlar to'g'risida muhokama bo'lmayaptida e'tirozlar ko'proq o'shanga bo'lmayaptida bugun professionallar bir ikkita joydagi intervyuda ko'rdim uyda o'tiribdi deyishyapti ha yo'q aka bu uyda o'tirishga sabab nima o'ziku oka bu hozir ko'p aktyorlar o'rganib olgan konfetk olishyaptida konfetgasti uni o'rnini bo'shatib berish kerak emas ho'p deyishg chunki aka sizni rejissyor tanishlaringiz yo'qmi bor aytsangiz bo'ladiku bu efirda emas o'ziga va manga qara uyingga uch yil oldingi sir kolbasani olib borib yedirmaysanku sifatli narsa yedirasanku qil sifatli narsa man kecha ke. bitta odam bilan gaplashib qoldim aka bitta seriyasiga yuz million pul to'layotgan ekan televideniya yo'g'e yo yuz million yo o'n million on million o'ono'n millon o'n million to'layotgan ekan endi o'zi aytyapti tag'in manga falonchi falonchi aksioalar o'ynatapmiz bitta aksiyo bi bi hmm. borichimizda kuniga sъемочный kuniga kki milliondan pul olyapti deyaptida bo'ldi man s qolganini hom hoт qilyapman deyapman qanaqa qilib yetqazadi deyapman yo'q u karera uchun ishlayapti agar rostdan ham karera uchun ishlayotgan bo'lsa qant tolib yersan malade zo'r qilyapti bugun belarussiyaga hattoki olgan seriallarini nomzodlikka qo'yibdi o'sha rejissyor bugun asosan качествоga ya'ni o'sha hamma tomonlama качествоga ishlayotgan ekan demak ishlasa bo'larekanu bugun siz olgan hisob byudjet kamayib qoladi deb o'ylabman ko'proq pul topay demaydiyu to'g'rimi maylimi mana shu sani bergan savolingdan kelib chiqqan m teskari narsani aytsam bemalol man boya san xuo xohas ko'rishguncha bir ukam bilan gaplashib turdim bobur yo'ldoshev bo'lgan bo'lgan intervyuda mani ko'nglimdagila gaplarni gapirdi bilmadim bobur mani ichimdagi gaplarni gapirdi mani ichimdag gaplir mani o'zim ham o'zi o'tgan yili karantinda o'tirganda ancha fikrlab ancha bilmayman balkim shu karantin qanaqadir odamni bir fikrlashga bir oldinga va orqaga qarashga qanaqadir fursat bo'ldimi deyman man avvalo omana shu sohani tanlaganimdan afsuslanaman bilasanmi karantin sababmi yo'q karantin sabab emas umuman sohani tanlaganimdan qanqadir afsuslanaman bilmayman nimaga nima sohada bu ke ikkalamiz mana maslahatlashaylik mani egallagan soha nima soha bu agar ke o'sha sohalarni erkak va ayolga bo'ladigan jinsiga bo'ladigan bo'lsak nima deb o'ylaysan mani soham qaysi jinsda keladi ayol quruvchi erkak shopir erkak nimaga endi bulaniki ayolma manga tegadi bu narsa qanaqadir shuning uchun man qanaqadir o'zi to'g'risini aytsam hozir mana shu intervyuni keldim lekin bu intervyuga intervyugacha kelgunimcha emas intervyudan ketgandan keyin emas bunaqa emas man o'zi qanaqadir o'sha o'tgan yildan beri karantindan beri qanaqadir san'atdan ketmoqchiman ketmoqchimanman qanaqadir boshqa ish qilmoqchimanman biznes to'g'ri qo'limdan kelmaydi mani faqat физический mehnat qo'limdan kelishi mumkin biznesda baribir aqlingni ishlatib birni olib ikkiga sotishing kerak unga mani aqlim yetmaydi mani физический ish qo'limdan keladi man qanaqadir bilmayman manga yoqmayapti ish qilyotanizdanmi yo' qilolaman man zo'r qila olaman qanaqadir o'sha boyagi sen aytayotgan narsalar man san aytgan narsani ey stop nimaga unaqa deyolmayman man qioan man unaqa qilomaman manda bir narsa teoriya borda man dumalab ketayotgan zo'rlarga tegmaymanda man u borib o'zi to'xtasin o'zi uriladi man unga tegsam u manga keyin o'zini kinoyalarini qilishi mumkin nimaga manga tegding man to'g'ri maqsadimga ketayotganedim sani deb bo'ldi deyish shuning uchun man dumalab ketayotgan zollarga man tegmayman borib man san aytayotgan stop nega unaqa nimaga bu noprofessionalku nimaga mana bu ho'p mana bu bir ming ikki yuz berda siga hozir to'g'rimi shu rol o'ynash uchun to'g'rimi manabu uch yuzlik mana kirib chiqqan hozir uch yuzlik bu bilaman hamma narsani nima keragi bor manga nima qilaman o'zi tushunsin man birovga maslahat birovga anaqa qilishni yoqtirmaymanda ho'p hozirgi teoriyaiz manga yoqdi va bir paytni o'zida yoqmadi yani. qaysi dumalab ketayotgan zo'larni to'xtatmayman dedizu ho'p bu befarqlik deb ayblayman noo'rindir balkim to'g'rilab ketarsiz farzandingizni qilayotgan xatosi o'ziga pand beradi farzando'ig bo'ldi tushundim sani tushundim sani tushundim san mani yaqinlarim bunga naqinma u yaqinlar meniki <buka> Soharsiz, <kimez bü? manyika> bu soha sizniki emasmi hozir maniki bo'lmay qoldida bu ha <manyika> unda boshqa gap ho'p tta tushundim man hozir gapingizi orasida aytib o'tdingiz bobur yo'ldoshevni intervyusi mania ta'sirlandim deyapsiz aynan qaysi joyi sizga ta'sir qildi ota man faqat juma kuni siz aytganingizni qilamanda qolgan kuni o'zimni ishim bo'yicha lekin juma kuni siz aytganingizni aytgan soha to'g'risida keyin soha to'g'risida shu ta'sir qildi ichimdagi haqiqatdan ichimda o'ylab yurgan narsani u ayta oldi bu narsani bugun och qolib ketishdan qo'rqib ketolayasizmi yo'q nega nega och qolaman man rizqi beruvchi ollohku yo'q nimadan asi ketmoqchiman deyapsizda yo'q man ketsam ollohga tavakkal qilaman ketaman va rizqi beruvchi olloh man och qolmayman och qolmayman prosta man endi haligi boshqa ishga joylashsang voy siz shu endi ha endi shunaqa bo'lib qoldi endi shu voy siz anavi ha mana shu shu manman shuman a shu aktyor manman siz shu yerda sotuvchilik ha shunaqa shunaqa narsalardan qanaqadir o'ylayman' to'xtatib turibdi ha o'sha to'xtatib turibdi xo'p mana bugun intervyu bo'lgandan keyin bu intervyu chiqqandan keyin qaysidir ma'noda muhokamaga sabab bo'ladiki yana biron bir serial yoki filmda ko'rishadimi sizni hali qaror qabul qilib bo'ldimi yo'q yo'q qaror qabul qilib bo'lmadim chunki qaror qabul qilishimga mani onam bilan ayolim shunaqangi to'sqinlik qilishyapti ular shunaqangi man o'zi to'g'risi teatrdan ham ketmoqchiman ishlagim teatrdagilar ham biladi bu narsani ularni ham boshini achitib yuborganman ko'pchiligi mana o'tirib oladia ey nima qilasan pensiyaga besh yilmi olti yil qoldi qo'ysangchi ertaga hamma to'g'ri do'st mani do'st deb bilganlar hammasi to'g'ri nasihatn qiladi endi asosan onam bilan ayolimda yo'q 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 oxiri uyda masalan uyda man og'iz ochsam shundoy yig'ishtirishadi u chiqhib ketishadida to'xtanglar deyman gapirib olay deyman bo'ldi qo'ying iltimos qo'ying iltimos deyishadi juda qarshi ular mani ketishimga ketishigizni yuz foizni oladigan bo'lsak nechi foiz ketamanga keldingiz yetmish beshlar bor ko'proq yetmish beshlar bor yetmish beshlar bor har to'g'ri o'zi ichimdagidek haligi har kuni o'lish jonimga tegib ketyaptida mani har kuni bir jon berish jonimga ha bitta o'lish kerak qo'ya qolish kerak bu anavi kuni bitta ukam ham aydi aka o'zingiz o'ylang yigirma yil bo'layotgan bo'lsa yigirma birinchi yilga ketib bo'layotgan bo'lsa har kuni siz ertalab kelib kechki payt ke xuddi haligi messi nima bo'ldi endi bilmadim man ham ertaga mani davay olib kel arizanga qo'yib qo'ymai bor chiq desam man ham man bilmayman qayerqa borishimni nima qilishimni bilmayman lekin o'sha ruh qalb xohlagan narsa bo'lishi kerakda aytadiku eshitgansan ertalab chiqib boradigan ishxonang va ishxonangdan chiqib boradigan uying bo'lsa sandan baxtli odam yo'qda aka endi man qolgan mayda chuydasini aytolmayman sanga tushundim aka sizni qaysi narsa yoki qaysi holat mutlaqo man bu yo'ldan ketaman yoki bo'lmasam qaysi yoki nima holat mutlaqo man <tipsy> bu yo'lda qolaman deyishingizga sabab bo'lishi mumkin nima holat yoki nima kimnidir gapi yoki qaysi holat shu bittasini hal qilishga sabab bir onam bor o'zing bilasan bolam mayli desalar bo'ldi bo'ldi bolam ketasiz keyin maan adasi charchadimmi charchab ketdim man adasi bo'ldi o'ziz nima qaror qabul qilsangiz qiling desa bo'ldi yetadi manga shuni aksi onangiz yo'q bolam mana shu kasbni oxirigacha borasan desalar bu ketishni fikrini chiqarasizmi kallangizdan onangiz aytsalar o'zi shu kungacha onamni gapi bilan yuribmanda demak qolasiz shu kungacha onamni unaqasi bilan yuribman ular bilasanmi haligi uzr hech narsa qilmaydi yo yo'yo mani onam va ayolim haligi bir korxona yoki biron joyga kirsang mashhur o'sha navoiyni yoki o'sha nd navoiydan keyin hozirgi masalan hozirgi bizani asrda katta katta yutuqlarga erishgan insonlarni haligi bir chiroyli so'zlari bo'ladiku shunaqa so'zlar bilan mani miyamni to'ldirib tashlaganlar xuddi man teatrdan ketsam hech kim bo'lmay qolamanda yoki san'atdan ketsam man bo'ldi man to'xtaymanda bo'ldi haligi shunaqa qilib tashlashganda man n aytamanki yo'q ona oki onasi adashyapsan ertaga sanlarni rizqingni yaratgan beradi man topib kelaveraman nima ish qilishimdan qat'iy nazar ular mani keyin bunaqasiga man endi man o'zimni bilmas ekanmanda bos o'zimni xarakterimni man o'zim bilmas ekanman keyin keyin aytadiki man sizni bilaman deydi siz arizani yozib kelgan kunni o'sha kundan o'zingizni o'zingiz yeyishni boshlaysiz o'sha kundan yoki xohlasam xohlamasam man beshog'ochdan bir kunda bir marta u yoqdan bu yoqqa o'tamanda o'shanda qanaqa ahvolga tushishingizni man bilaman yoki televizorda biron bir teatrigizdagi insonni ko'rib qolsangiz ham man sizni qanaqa ahvolga tushishingizni bilaman deb bu tomonlama psixologik атакагa o'tishadi aini shunaqa bo'lsa kerak bosat ishlan bo'lmasam be to'g'risida ko'rdingmi man 'im lanjilikni ko'ryapsanmi uda ham mana shunaqa eziboramana lekin endi qanaqa san aytganday nimaga san xohlagan ishingni qilasan m n nimaga gima qilamanmn mazza qilaman mazza qilasana man ham sanga o'xshab qanaqadir xohlagan ishimni qilib mazza qilgim kelyapti o'sha lazzatlangim kelyapti shundan lekin man hozir qilomaymanda chunki man baribir xohlasang olamasang o'sha o'zimni to'qqizda borishim kerak boshqaa bo'lishim kerak unaqa qilishim kerak qanaqadir qo'ygan talablarga o'ziz javob bera olmayapsiz yo'q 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 tushunarlop endi juda yam uzoq bo'lmagan bir tarixga nazar tashlaymiz umid shodmonov sapayoz bo'ldi ozgina o'tgandan keyin kalla qo'yaman bo'ldi to'xtadi yo' sapayozni kalla qo'yaman urib qo'ydi faoliyatini o'naydigan narsani o'zi yo'q u yo'q to'xtang unaqa demaysiz undan keyin biada o'ynadinizku baribir to'xtab turganingiz yo'q sizu yo' to'g'ri yo hozir mundoq qilib turib tik tokmi nima o'shanda instagramda facebook nimadir qilib ham yo kerak bo'lsa просто man demoqchimanki ozgina ko'proq muddat o'tib ketmadimikan kalla o'tib ketdi o'tib ketdi pauza bu sizga otiladigan toshlar bu ishl yo'q ishlayapman nega ishlamayman ishlayapman endi chaqirishsa boryapman chaqirishsa to'g'ri kelsa o'sha iqtisodiy tomonla qolaversa o'zini o'sha roli berayotgan roli manga yoqsa o'ynaydigan biron bir materiali bo'lsa rozilik berib borvyopman lekin u o'sha anaqani o'zi yo'q u o'ynaydigan narsani o'zi yo'qu mani seriallarga chaqirishadi borib 'sh ssenariysini o'qiyman yoki ssenariysi bo'lmasa mana mana bunaq qilasiz mana berdan chiqibmana bunaq qilasiz deydi bo'ldi shu ayganini qilib beryapmank man shunalar ham sizga hali ham murojaat qiladimi mana buerdan chiqa bunda qila va deysiz endi qara unaqaga ha разработкasi yo'qlar ham borda разрaбotka bo'ladi to'g'rimi unaqa narm keladi oldigizga ha keladi boshqa qiladi endi ularni qochirish uchun mallaroq narxga etsak o'shanga ham ko'nib turadida ular kuniga mana bunchadan ber ular h tasavvur qilmagan summani ytasanda san mana bunchadan ber kuniga man sanga epizodlab o'tirmayman manga bitta общиy объемni aytgin bo'ldi deyman mana buncha ber yoki ming ber desang bo'ldi olib ketaversa ohi qolasanda iso akamni bitta zo'r gapi bor bir kun bitta kinoni ko'rsam deydi daddala kino deydilar saviyasi past kino ozida turdib bunqa qilsan man o'zim ham chiqib kelyapman deydilarda buna qilsan o'zim ham o'ylagan ekanman deydilarda xuddi shunaqa manda hamda mundoy ko'rib turamanda shunaqangi bir serial ekan olinglar boshqaga man chiqdimu mana shunaqa bo'lib qoladi nimaga o'ynagansiz desa onasi o'sha paytda siz bilan manga pul kerak ediku biz unimizni to'lashimiz kerak ediku shunga bular berib qoldi o'ynabyubor nima qilishim kerakman deyman nima qilishim kerak deyman o'ynamang ha o'ynamasam siz bilan manga risq hech kim bermayotgandiku deyman bos nima qilish kerak aytgin man nima bironta bir aytsin manga bir yo'lini ko'rsatsin pul uchun o'ynagansiz ha hozir ham o'ynaysiz endi nima qilasan boshqa aka manimcha sizni kalla qo'yaman bilan sapayozni ruhiyatini unda ijod bo'lganda yo o'sha narsalarni tushurib yuborishga mana shu sabab bo'lmayaptimikan arzon rollar xo'p bo'lpti mayli tushiror shunaqa yo'man san bu tomoningna ham o'ynayman ho'p tushirib yuboryapti maniki atkaz qildim nima qilishim kerak demoqchimisiz ha teatrga berayotgan ikki million salomu hozir nima dediz nima olloh rizqimni beradi dediz yo'q beradi beradi man tushunmayapsan hozir gapimni o man aytyapmanki sanga mana bunaqa mana shunaqa maynovacilik narsalar o'ynayotgani san aytyapsan tushirdi sani doin sizni emas ani rolni zalvorini kalla qo'yaman degan obrazni u bilasanmi nima bo'lib qoldi rahmatli abduraim akam aytardilarda umid man o'n uch yoshimda shu bola bo'lganman san nechi yoshigda o'ynading o'ttiz nechidaa bo'ldi kalla qo'yaman b qolib ketasan yo'q dedim m n balkim shunaqa bo'lsa kerakdiraka okay, kalla qo'yamangacha sizni ko'chada avtobus tramvay taksida hamma sapayozdirdi sapayoz yo' sapayozni kalla qo'yaman urdi to'g'rimi urdi urdi endi u paytda ijod bor edida u payt ham yaqin emas mana uzoq ham emas yaqin bilmayman bilmaymand men hozir unaqa bilmayman kutyapsizmi yo'q agar sanga man haqiqatdan shu yo'lda ketadigan astoyili ketadigan bu odam bo'lganda kutolmadim deri man hali bilmaymanda man mamkim ketarman ketishimaniq lekin ketgunizcha shunaqa imkoniyat berilib qolsach va shunaqa bo'lib qolsachi agar zo'r rol bo'lsa yo o'ynaysiz shu darajaga olib keldi o'sha olibk qo'yaman deb urib qo'ydi sizni ishlashga da'vat qilmaydimi shu narsa keyin yoraman deb uni o'sha payt intervyuga chaqirsang hozir aytolmaysiz yo'q ho'p umid shodmonov qayerda qiymatliroq va qimmatroq teatr kino serial kino o'sha yerda qimmatroqmi qiymatlirog'ichi endi teatrda hamma meni biladi hamma meni mani taidikuchimni ham biladi qayergacha sakrashimni ham biladi qattiq olomasligimni ham biladi a kinoda mani bilmaydi qanaqa ishlashimni qanaqa ijod qilishimni ular uchun man ochilaman teatrda mani bilishadida bilishadi nimaga kuchim yetishini hop kinoda qimmatroqsiz pul tomonlama moliyaviy tomonlama qiymatlirog'i qaysi birida serialdami yo teatrdami qiymatliroq deganda qaysi ma'noda tushunarli bo'lishi uchun aytaman tarix uchun ijod uchun tamal tosh uchun qaysi biri birlamchi kino teatr emasmi endi teatrda biz ham hozir ishlayapmiz bironta bir ustozimizni eslasak bir yil eslaymizda keyin eslamayapmizda tarix eslaydiku ko'proq manimcha kino bosid kino bitta hol kinoda ko'proq chunki man teatrdan tanilmaganmanda bo man kinodan tanilganman serialdan tanilganman va haligacha ham ko'chaga chiqsam siz teatrdazo rolingizn zo'r o'ynagansiz dedigan yani odamni man ko'rmadimda faqat kino teatrdan topmadimi kino mani teatrdan topdi rustam sadiyev rustam sadiyev birinchi mani olib kirgan inson teatrdan topdi lekin man uni ma, man mani qayerdan topishganini hozir san savolinga ana qioyaman man anaqasi bo'yicha aytyapman man tanilganim bo'yicha aytyapman taniqliligim bo'yicha va manimcha agar qolsam agaran agar qolsam hozir siz aytdingizki mani teatr emas kino tanidi dedinizda lekin kinoni sizn topgan kelgan manzili bu teatr to'g'ri to'g'ri teatrda agar ishlamasam man kinoga tushmasdim san aytyapsanki tarixga nazar solganda qaysi biri anaqaoi esda qoladi deyapsan kinoda de. demak sizni hayotingizda muhimroq rolni kino o'ynaydi teatr emas yo' nega teatr mana qanaqa mana man, sanga tushuntiray teatr boraman man teatrda faqat shu o'zingni o'zing formadan chiqmasliging uchun o'zingni o'zing trenirовka qiladigan joyda va mazza qiladigan ruhing bir anaqa bir spektakl o'ynab bo'lgandan keyin xuddili tolqon qilgandek mazza qiladigan joy man uchun shunaqa spektakl o'ynab bo'lganimdan keyin odamlar mazza qilsa qarsak chalib poklonda chiqib ketishsa man qanaqadir qanaqadir bugungi kunim zo'r bo'ldi deyman shunaqa joy lekin u besh yuzta odam ertasi kuni mani anaqa qilmaydiku kinoda u qoladi bu narsa oylik olasizmi ha oylik olganingizda hech narsaga mazza qilmaganmisiz nimasiga mazza qilishim kerak oylikdan biron bir ishingiz bitmaganmi teatr bilan bog'liq man teatrdan olgan oyligimga dasturxon olganman vilka qoshiq olganman deydigan uyingizni eslatuvchi narsalar yo'qmi men teatrdan olgan oyligimga man uyda turadi pulim uydagilar ishlatishadi man bilmayman unaqa shunaqangi savollar beryapsizarsa javob bergiz kelmayapti javob bergim kelmayapti aylantiryapman bilyapsizmi hop aka voz kechishga to'g'ri kelganda birinchi bo'lib qaysi biridan voz kechasiz nimani hayotingizdagi bor narsalardan bitta narsadan voz kechish kerak bo'lsa qaysi birinchi nima misol uchun o'zinizga tegishli narsa hozir mayli sizga variantlar ichida variant qilib berish uchun aytyapman bu narsani o'zi ahmoqona fikr oilangiz bor moshinangiz bor Uh, biron bir buyumingiz bor boyligingiz kinoyingiz bor serialingiz bor teatringiz bor mana shular ichida bitta oila qolishi mumkin hammasidan voz kechasiz ho'p oila variantini olib tashlasamchi moshina u variant ham chiqib ketdi yana qaysi variant qoldi mana variantlar serial spektakl kino teatrdan voz kechardim nimaga bitta teatrdan emas sohadan voz kechardim y sohadan voz kechishni o'zi gaplashib bo'ldik aka sohadan voz kechganiam teatrdan voz kechganim yo' yo' onangiz sizga qoldisalar qolasiz shu ham variant bor o'shanda qaysi biridan voz kechasiz bosib man zerikarli suhbatdoshman qo'ygin mani ayting aka man bundan kecha kecholmaymand o'ziz uchunku bu sizni biron yomonlab bering demayapman man mana bu narsa mani hayotimda kerak emas deb hisoblardim va kecha olardim teatrdan kinodan yoki qaysi bir serialdan cho'tki seriali chokianalii akama aka loyihasi davom etadi biz suratga olayotgan manzil bashkent restorani homiylarimiz xonimon asarlari aynan shifobaxsh jigar <laughs> qon bosimi erkaklik quvvatini oshirish imkoniyatiga ega bo'lgan qolaversa ala diabet qandli diabetga qarshi dori vositasi bizni homiylarimiz biz davom etamiz umid umidhodmo mehmonimiz umid aka keyingi savolim shundan iboratki umuman san'atda desam hozir umumiylashib ketib qoladi aynan teatr masalasida gaplashayotgandik um, teatr kelajagini qanaqa ko'rasiz yaxshi agar rejissyorlar bo'lsa yaxshi asarlar yaxshi pyesalar bo'lsa yaxshi agar yaxshi asarlar yaxshi pyesalar yaxshi rejissyorlar bo'lmasa bilmadim unda hozirgi holatda bo'lsa teatr qanaqa endi hozir pandemiya ko'ryapsanmi ikki yildan beri pandemiya bu ijod qilishga nima desam bo'ladi hech vaqt topilayotgani yo'q chunki pandemiya odam yig'ilib bo'lmaydi spektakl qo'yib bo'lmaydi hozircha shu pandemiya bo'lmagandachi bo'lmaganda yaxshi yaxshi ketyotgandi yaxshi spektakllar o'ynalgan odamlar tomoshabinlar qaytayotundi odam yashayotgan uyini qachongacha bu uy uyli qilishini biladida siz ishlayotgan odam sifatida aktyor sifatida teatr kelajagiga prognoz qo'ya olasizmi teatrni kelajagi bormi yo'qmi bir so'z bilan aytganda endi man nastradamus emasman deasiz hop besa rejissyuri pandemiya bahona bo'lib qoldi ular bo'lmaganda bugun ishlayotganmidi bu sohalar bilasanmi bosit qanaqadir hozir odamlar hama unaqa sodda emasda sodda emas o'sha boa misol keltirdim sanga misol uchun Uh, sahnada hozir odamlar kinolarda ekshenlarni ko'rib yoki internetlarda har xil uh, roliklarni ko'rib boshqa qilib bu soddalik narsalardan qanaqadir ular ishonmay qo'yganda bu narsaga ishonmay qo'ygan endi avvalo o'zi teatrni o'zi bir tomoshagoh bitta tomoshani kelasan ko'rasan ketasan bo'ldi ikki soat bir yarim soat tomosha o'sha tomoshaga ham ishonmay qo'yishganda qanaqadir agar yoshi kattalar ishonmasa masalan ellikdan oshgan ellik beshdan oshganlar ishonmasa lekin bizani qanaqadir yoshlar kiradi ko'p unaqa qilmaydida unaqa berilib ko'rmaydi odamlar ishonmay qo'yganmi aktyorlar olmay qolganmi endi qars ikki qo'ldan chiqadi tangani ikkita tomoni bo'ladi man faqat bular yoki bular deb hozir ayt olmayman sanga bu narsani haqiqiy ijroga odamlar o'sha ijroni holatiga kirib ketib billa baravar yig'laganlarni ko'rganmiz aka okay? qachon o'sha kuchli kuchli aktyorlarimiz qachon o'sha o'zini davrida o'zini paytidai hozir yo'qmi unaqa ka... yoki hozir hozirnima ta'lim o'zgarganmi unaqa ka... yo'q yo'q yaxshi asar bo'lsa hozir ham ishontirish mumkinda yaxshi asar bo'lsa yaxshi rejissura bo'lsa yaxshi rejissura bo'lsa yaxshi asar bo'lsa ya'ni yaxshi pyesa bo'lsa yaxshi spektakl qo'ysang haqiqatda kelib o'chered qilib biletlarni sotib ko'rsatsa bo'ladi lekin hozir yo'qda yo'q xato kimda yoki nimada o'shani man ham o'ylayman hali topmz o'shani man ham o'ylayman o'zizda biron bir mana shu narsani orqaga tortishga xato ayb sezasizmi shaxsan o'zingiz yo'q qara misol uchun mana mana bunaqa narsa bo'ladida san o'sha kuni berilib o'ynaysan oxirgi teringgacha oxirgi qoningacha o'ynaysan yoki o'sha kuni sanga shunaqa tomoshabin tushib qoladimi yoki san umuman pisand qilmasdan o'ynaysan o'sha kuni aqlli tomoshabin kelib qoladi biladi ha lekin mani tomoshabinni mensimaslikka va mensimasdan o'ynashga uni haqqim yo'q mani uni mandan ahmoqroq deb o'ylashimga mani haqqim yo'qda u mandan aqlli deb o'ylashim kerak mana man hozir sanga ikkita ikki xil anaqani aytdima nima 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 deb o'ylaysan joyiga tushmayapti a joyiga tushirish uchun nima qilish kerak nima qilish kerak man sandan so'rayapman nima qilish kerak demak javob yo'q sizda yo'qda hali bo'lsa man senga aytaman sahnaga xiyonat qilganmisiz yo'q hozir aytdizu yo'q man misol keltirdim sanga bu real bo'lmagan yo'q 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 xo'p teatr masalasidagi fikringizni qarashingizni tomoshabin ham man ham tushundim o'ziga xos darajada keling teatrdan san'atdan uzoqlashaylik umid shodmonovni og'ir davri bo'lganmi hayotda og'ir paytlari bo'lgan juda judayam og'ir bo'lgan shu adamiz olimdan o'tganda juda qiyin kechgan qiyin kechgan ke to biza oyoqqa turib to hammamiz o'zimizni yo'limizni topib to bir ko'chaga chiqib bir non topib keladigan paytga yetib kelgunimizha juda qiyin kechgan onam ham qiynalganlar qiynab yuborganmiz onamni judayam bu hayotdagi og'ir paytingiz ha ijodiy hayotingizdagi og'irchilik yo'q ijodda qanaqadir yo'q manda anaqadir tushkunlikka tushgan paytlarim manda yo'q yo'q bos yo'q ma, ma Yo, man, man, hmm. man, man, man man aytaman man san voy aytyapsanki nimaga kalla qo'yamanlar yo'q nimaga sapayozlar yo'q masalliqn o'zi yo'qu hop sapayoz bilan kalla qo'yaman o'rtasidagi bo'shliqchi u to'rt yilmi uch yillik pauza o'rtada bo'lgan u o'sha alam qilmaganmi men to'xtabb qoldim yo'q qara endi qaraginda man ish talab qiladigan kasbga o'qiganmanda ish beruvchilikka emasda man ish berishda ishlaymanda ish beruvchi emasman man endi manga ish bermasa manga rol bermasa man kimni borib eshigimni taqillatib menga rol beringlar deyman kimni hozir unaqa payt unaqa davrga tushib qolganlar ko'payib ketdiyu o'zi pul tikib ozi senariy yozibo'zi o'ynas yo'q man unaqa qilmayman man chaqirsa o'ynayman bo'lmasa yo'q o'zingiz rejissyorlik qilib ko'rmadingizmi <laughs> yaqinda mana qilib ko'rdim bitt serial oldim men bilmadim qanaqa chiqadi lekin professional darajada yondashdim <laughs> man va o'zini yonimga <laughs> <laughs> shu professional ishlaydiganlarni yig'dim oldik hozir montaj ishlari ketyapti xudo xohlasa hamma narsagiz o'zizkimi pul tikkan ham bo's yo'q yo'q boshqa qo'shni davlatdan pul tikishdi bunga qozog'istondan bilmadim endi chiqsin chiqani o' mavzu nima mavzu shu ota bola man otasiman o'g'lim rossiyaga ketib ishlab kelaman borib keladi ham man aytamanki nima foyda sanga bu bu yoqqa borib ishlagandan shu yerda ham topsa bo'ladi boa bu yoqdan alkash bo'lib kelding faqat manga fikrlashi ham o'zgargan fikrlashi ham bizni mentalitetga xos emas shu bolani to'g'ri yo'lga solib va o'zimizni vatanda o'zimizni olib qolish qayerda ketadi u qaysi kanalda hali uni gaplashmadim endi xudo xohlasa gaplashamaz montajlarni to'xtatib tugatib olay endi gaplashaman lekin bor bir ikkita takliflar bir itta kanaldan endi ular manga qoplaydigan pulni yetmayapti hmm. ular ho'p ijobiy natija tilaymiz umid aka e, siz hali hanuz kutayotgan ushaolmagan orzu bormi orzuyim mani sohamni umuman tushunmaganlar mani, mani sohamni umuman haligi ishlab ko'rmaganlar tark etsa zo'r bo'lardi professionallar qolsa bor san'atdan ketmoqchisiz ertaga san'atdan ketganim bilan san'atni ko'rib o'tiramana baribir tomoshabin sifatida ko'rib o'tiramanu o'zing o'ylab bosib hozir qo'yilayotgan seriallarni ko'rsang sani g'ashing kelmaydi bundoq ahvolni ko'rib ularni mayli rejissyurani qo'y hammasini qo'yginda oddiy o'ynayotgan o'sha yigit qizni ularni o'ynayotgan manerasini ko'rib asabing buzilib man ko'olaman aydeyman eng qizig'i o'zim ham o'ynagan bo'laman siz yashayotgan hayotdagi spektakl va undagi sizni aktyorlik majburiyatingiz nimalardan iborat bir farzandlarini oyoqqa turg'izayotgan ota rolidamanman inshaalloh farzandlari tezda oyoqqa turib ketsa shularni rohatini ko'rish hozirgi vazifangizni uddalayapsizmi hayotdagi sahnada inshaalloh eng majburiyatingizdan uchtasini sanab bering hayotdagi o'sha aktyorlik faoliyati hayotdagi aktyorlik aktyor uchta manam bu narsalarga man majburman deb onam onamni rozi rizo qilib tezroq hoji qilish shu farzandlarimni tezroq tezroq deganim yo'l shu kamolini tezroq ko'rib ko'rish shu yaxshi kunlarini ko'rishda ketib qolish emas ko'rish hayot kulgi maynaochilik komediyadan iborat emas hayotda dramatik holatlar ham bor qaysi hayotda dramatik zarbasidan ehtiyot bo'lib yoki qo'rqib yashayapsiz xiyonatdan qo'rqaman masalan kimni nimani xiyonat yo'q bu oilamni oilamni nazarda emas qanaqadir yana aytaman o'zim samimiy bo'lganligim uchun o'zim ishonuvchan bo'lganligim uchun ko'p aldanib qolaman ko'p juda yam masalan misol keltiring pulda aldashadi sani ko'p bo'ladida biron bir ishni bitirib berasanda keyin yurasan oilab ketidan yurasan umumiy javob berdinizda biron bir misol keltira olmaysizmi mana bunday bo'lgan holat bor deb toki kimdir ehtiyot bo'lsin shu holatdan shunaqa odamlardan ehtiyot bo'lishsinki vosit san ham eshitgansan bilasan kim nima to'g'risida ko'p gapirsa o'sha narsani o'zi yo'q bo'ladida shunaqa odamlardan ehtiyot bo'lishsin halollik insof iymon to'g'risida ko'p bong uradiganlarda o'zi kamroq bo'ladi o'shanaqa odamlardan qochishsin bo'ldi insofi bor iymoni bo' insonlar unaqa unaqa qilmaydi unaqa ko'p gapirmaydi amalda ko'rsatadi o'shanaqa ko'p la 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 qiladigan odamlardan qochishsin bo'ldi qarang boshqalar befarq bo'layotgan siz befarq bo'la olmayotgan jamiyatdagi nimadirlar bormi odob qanaqadir sal kamayyoptimi deymanda hal odob qanaqadir san bilan mani o'zimizni odobimiz bor ikkalamiz o'tirganimizda ota bola odobi bor do'st odobi bor rahbar yoki xodim odobi bor o'shalar sal qanaqadir kamayib ketyaptida sal oddiy bir holigi do'stni odobidan kelib chiqib qolgan misollarimga tegmaydi sanga telefon qilishadi bir xil paytlarda ko'tarib qoldi san bilan man ko'tar olmay qolamiz mana masalan hozir ikkita uchta telefonni ko'tara olmadim a shu bilan chiqib ketamanda ya hayotiy o'zm yo'lida nimadir esimdan chiqib ketib qolishi mumkinda ertasi kuni telefon qiladida man bilan qanaqadir manm kuaturmaydigan gaplar bilan boshlanadi ha endi biz endi shunaqa anaqa yo'q san oldin tushun man qaysi vaziyatda edim keyin man xotiramdan ko'tarilib ketgan bo'lishi mumkin mana shunaqa odob sal kamayyapti e, sal o'shanga siz befarq qarab turolmayapsiz ha sal qanaqadir odaml befarq bunga yo'q endi befarqlar ko'p deb aytolmayman befarq emaslar ham bor lekin aksariyat qanaqadir oddiy hol deb qabul qilishyaptida bu narsani oddiy ha aldab ketibdida yosh bolada deyisyapti yo'q u yosh bola emas unga su tushuntirsa tushunadi ha endi qo'y endi qo'y mayli deb bo'ptida endi bitta kedirib ketibdid kiydirib ketibdida yoki qanaqadir man yetmish yettinchi yilman man, man katta akalarim oldida na unaqa narsaga man yo'l qo'ymasdimda ular tanbeh berishmasa man o'zim yo'l qo'ymasdim hozir bemalol yo'l qo'yishadida yoshlar qanaqadir e, man man hozir ham hozir ham masalan man yetmish yetti bo'lsam oltmish uchinchi yil insonga man karil olmayman lekin mn yetmish betta bo'lsam to'qson uchinchi yilga bo'lsa sal siqib qo'ysam e deb a qanaqadir uzr degan so'z qanaqadir kamayib ketyaptida siz karilomaysiz lekin sizdan yoshda kar ha aka o'ng qo'lga o'zi yo'l berishi kerakda ho'p ukam xatolik mandan o'tdi uzr qaranga ha shu sal kamayib ketyaptimi deyman do'stlik nima siz uchun bebaho bir tuyg'u shu bilan to'xtaysizmi endi buni ichiga hozir san bilan ko'p narsani tushuntirishim kerakda bugungi ijtimoiy hayotimizd ko'p uchrayapti do'stlik do'stlikni foydali taraflari va aksincha zararlari o'ziga bo'ladigan yaxshi o'sha o'zigaki o'sha hamma kelayotgan o'sha yaxshilik o'zigaki manfaat o'zigaki o'sha nima o'sha hammasidan voz kechib sanga ravo ko'rgan insonni saniki bo'lsin degan odamni man do'st deb bilamanda o'ziga kelayotgan har bitta balomi hammasini qanaqadir turib berib sanga o'ziga bo'layotgan manfaatdan ham voz kechib shu bo'lsin yoki shunga anaa qilmasin degan odam generally... manimcha do'st bo'lsa kerak hozir hozi unqaa ho'p do'stlik haqida tushundim aka do'stlikni xiyonati haqida nima deya olasiz u og'irda uchraganmisiz ha qiziq manga shu u uchraganda ham bir hafta yotib qolib belimni ko'tarolmay qolganman manda mana bunaqasi bo'lganda yoningda yurib begonaga sani kamchiliklaringni xuddi kuyungandek qilib gapirib beryaptida san mani do'stim bo'lsang mani kamchiligimni nima qilasan begonaga tog'ishu hoatlarinibu ko'rmaysizmi man yana mani do'stim uka manga kelib aytib bergan u ke manga aytgan anavuni si do'st deyapsiz lekin sizni mana bunaqa mana bunaqa mana bunaqa mana bunaqa hammasini manga aytib beryaptiyuu bu xiyonat ha endi bu nima bu bosunda nima qildingiz oz kechdizmi yo'q man unaqa yo'limiz birmas ekan deymiz haqiqatan san aytganday shunday ketiladi bo'ldi uzr bo'ldi o'rtoq bo'ldi yo'limiz bitta emas ekan bilan bo'ldi ketiladi siz do'stlikka xiyonat qilganingiz bo'lganmi bilib bilmasdan keyin bilib qolgansiz xiyonatligini yo'q yo'q sizga qilingan kimnidir yaxshiligiga yaxshilik bilan javob berolmagan holatlaringiz bo'lganmi bo'lgan o'sha nima yaxshilik kim tomonidan oxirgilarini a mayli mayli yaqinda o'tgan yili o'sha qizli bo'lganimda iroda shavkatovni o'sha doyalik qilgan ayol o'zi smendan chiqqan bo'lsa ham charchagan bo'lsa ham mani iltimosimga yo'q demay keldilarda yo'q demay keldilar yo'q deb ham bo'lardi lekin keldilar shu yaxshiliklari siz hech narsa qilib qaytarolmadiniz hali hali oldilariga ham o'tganim yo'q endi o'shani o'zida rahmat rahmat hammasi bo'lib ketdi hammasiaaqa bo'lib ketdiyu lekin yana bir karra borib alohida borib opajon rahmat sizga rahmat kattakon deb hali deyolmadim ishonasanmi har kuni xudoni bergan kuni ertalabdan o'tib qo'ysangiz bo'lardi ha o'tishim kerak deyiladi bugun ham mana o'tib qo'ysangiz bo'lardi deyildi bo'ldi man shundan chiqaman o'taman deyildi lekin lekinhali bilmadim bitta gap aytayg yana farzandli bo'lay shtaa to'qnashasiz nasib qiladi xudo xohlasa aka bir so'z borda odamlar buni zarvorini his qilmay qo'ygan holatda ko'p aytishadi ta'kidlashadi hashamda bir biriga tilaklarda lekin ayni muddao ayni gapirilayotgan gapni tilayotgan tilakni mohiyatini bilmay qolishdi birovdan eshitib gapirishga o'tishdida mana shu holatni tahlil qilib berishingizni xohlayman omadlilik omadsizlik baxtlilik baxtsizlik so'zlari siz uchun nima yo'q man aytdim boshida san bilan gaplashishda im man olloh alo aytgani bo'ladi ollohni aytgani bo'ladi biz eshitamiz biz bilamiz dardni ham olloh suygan bandasiga beradi sinamoq uchun to'g'rimi har xil o'sha xursandlikni ham muvaffaqiyatni ham hammasini ham shuning uchun man olloh olloh beradi deb o'ylayman u bandasini aytgan gapi emas omadsizlik ham omadlilik ham baxtli ham baxtsizlik ham hammasini ollohdan deb bilasiz ha hao olloh insonni taqdiriga yozgan taqdiri bor o'ziga xos u taqdirni o'zgartirsa bo'ladimi yo'q duo bilanchi o'zgartirsa bo'ladi duo bilan yo'qmi o'zgartirsa bo'ladimi shunda endi anovi misollarni masalan misol emas eshitganman haligi san ham eshitgansan bir befarzand oila kimnidir oldiga borishib man farzandli bo'lamanmi yo'qmi deb so'ratishib yo'q bo'lmaysan b hozir eslab eslab aytyapmanda yo'q bo'lmaysan deydi bir yildan keyin kelsa haqiqatdan o'sha oila osha bo'lmaysan degan oila farzandli bo'lgan bo'ladi yo qanaqa qilib man sharmanda bo'lib qoldimi desa u anavi kechayu kunduz ibodat qilayotgan odam so'radi man qanaqa qilib uni yo'q deyman deb berdim ularga farzand shuning uchun duo bilan manimcha o'zgartirsa bo'ladi o'shanda ham olloh baribir duosini qabul qilsa olloh o'zgartiradi uni ham baribir <laughs> ha qabul qilsa duosini bugungi darajangiz orzu niyat yoki taqdir ko'proq qaysi biri yo'q bu shunaqa darajani o'zi yo'q bosit kimdir uchun daraja bu Gevin, bu kimlar uchun hech kim emassizda hech kim emas bo'lganinizda man aytardim oddiy bir insonsiz bugun siz odamlar yuziga oyna tutuvchisiz bugun siz oddiy tomoshabindan bitta pogvona tepada turib biron narsani tadbiq etishingiz mumkin bo'lgan aktyorsizda aktyor deb qaraydi hozir demak sizga ollohni bergani bu ham qaysidir manoda to'g'ri bu orzumidi niyatmidi bu nima edi ko'proq siz uchun orzu demak qaysidir ma'noda qaysidir darajasiga orzuingizga erishgansiz ka to'g'risini aytdim boya bir bu mavzuda gapirib o'tdingiz lekin oxirigacha bunaqa qilinmadi bir muhit bir daraja bir payt bir vaqt bo'lganmi o'zingizni boshqara olmagan yulduzli onlari ha bo'lgan bandaman u nimalar bo'lgan aka okay? nimadir bo'lgan samarqandda hozir agar haqiqatan shu qiz ko'rayotgan bo'lsa uzrmni ham so'rab qo'yaman nimadir bu tadbirda odamlar u yoqdan bu yoqqa rasmga tortaverishga mani nina qilisherdida u yoqqa tortdi bu yoqqa tortdi u bilan rasmga tushdi va u begunoh qiz bir jiyani bilan kelguvdi man уже to'yib turgan paytimda hammadan ketaylik bo'ldi iltimos shu yerdan chiqib keti turgan paytimda rasmga tushamiz deganda yo'q tushmayman deb yoganmanda u shunaqangi qalbini buzganman shu qizni juda buzganmanda u uni yo'q tushmayman deganimdagi uni o'zgarib ketishi tamom bo'lganda u qiz juda qalbini buzganman shu qizni o'sha payt yomon bo'lgan lekin keyin man u ketdi u qiz ham xafa bo'ldi jiyani sudrab ketdi katta qiz yigirma yoshli qiz edi keyin bir ikki soatdan keyin man o'zimga kelib sal jimlik bo'lgandan keyin sokin joy kirgandan keyin bekor qildim shu ishni deganman mingtadan bittasini aytyapman demak o'shanda o'ziz yo'qotib qo'ygansiz shu paytda bunaqa o'ylamagansiz lekin yo'q yo'q demak u boshqarilib bo'lmaydigan holatmi bu o'sha paytda o'zim ham boshqara olmaganmanda o'zizga nisbatan ham shunaqa bo'lganmi kimdir yulduz berib ha ha bizani kasbda o'zi sal samimiyat bir xillari yo'q bo'lib qoladiyu shu dars bo'lmagan ekan ekanda sizga kim biladi deysan bosd o'sha paytda shu qilgan ishim to'g'ri bo'lganmi deb o'ylab qolgan ekanmanda man hozircha no. yo'q no. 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 yo'q yaxshi ma'nodagi to'g'ri ma'nodagi raqobatdoshlar orasidachi endi yaxshi ma'nodagi raqobatni nazarda tutsang kein rol kastingdan o'tish shu a ma'nosidami yo'q manqdo bormi man hech kimni o'zimga raqib deb bilmayman lekin yaxshi ma'nodagi de bitta obraz bor uni siz ham o'ynay olasiz <laughs> sobir abdijonov hamm o'ynay olaydi misol uchun endi u sobir raqibim emas u y nimaga oki okay, yaxshi ma'noda raqib bu sizni yomon ko'rasiz uni yomon ko'rasiz degani emas bitta obrazga siz ham tushasiz u ham tushadi lekin nimadir xarizm bor sizda yoki unda o'tib ketadida shunaqa ma'nodagi raqobatdoshlar bor misol uchun siz ham qaysidir ma'noda qaysidir ma'noda bu man sizga paxta qo'yayotganim yo'qman yo kimdir kamsitmoqchi emasman muhamad abduarovga ham raqobatdoshsiz qaysidir ma'noda komediya janrida qaysidir rollarni siz o'ynashingiz mumkin undan zo'r qilmasdan balki undan zo'rroq qaysidir paytda to'g'rimi yaxshi ma'noda да yaxshi ma'noda ha to'g'ri yaxshi ma'noda shunaqalarni kimlarni ayta olasiz yanasokam sokam yaxshi ma'noda sobir sanjar kirishi mumkin shodiyev bu ham ko'proq komediyaganaa tortadida xarakterni hop mana juda ko'p odamni sanamadingiz o'ziga xos nima taraflaringiz ular bilan solishtirganda yo'q sizda sanjardagi bor narsa sizda yoki muhammad sab'ayrova yoki sobir odajonovda nima kamchiligingiz bor ularn oldida ko'ngilchangroqman ularda qatiyatliroq bor sokam qat'iyatliroq sokam yo'q dedim yo'q bo'ldi sokam iltimos keyingi eshikka o'tinglar deyveradi bo'ldi keyingi eshik umid eshigimi yo'q d umidni eshigi emas umuman man nazarda emas qatiyatlik bor sobir ham yoqmadimi uzr devuboradi bo'ldi sobirni ham bilaman bu narsani man qanaqadir ko'ngilchayman kel endi shu kel endi mayli byudjeti kam ekanda endi kelibdiyu endi uyigacha kelibdiyu qara ustozlar mana bunaqa qilib turibdiku deysanda borasanda nima deysan yo'q deb harta kesib qo'ya qololmaymanda shu tomonim bor mana boya suhbatni boshidan bilmayapsan ikkilanishimni man o'zimga narsa olgani borib sakkiz soat qarab turaman m n ikkilanib keyinen keladida bo'ldi oling deydi de bo'ldi chiqib ketamiz sal mana g'ashim keladigan bo'lib qoldi oxirgi payt lekin hozir mori kelib qolganiuchan beryapman buni faqat to'g'ri tushunasiz man sizni fikrlash doirangizni bilish uchun beryapman bu savolni hozir sanab o'tgan aktyorlarimiz bor <laughs> u nomlarini birinchi ikkinchi uchinchi o'rinlarga <laughs> qo'yib bering iso kambir sobir bilan sanjareni ular uch man ikki 'igap bo'lishi mumkin eshitinglar sanjar endi o'rtoqlar xafa bo'lmaysizlar xafa bo'lmaysizlar shunaqa o'inlarnika ho'p bir mavzu bor qaysi biri dolzarb dolla voy nima bo'ldi dolzarb qaysi biri dolzarbligi bor bugungi kunda bir mavzuni ya'ni bu oqibat mavzusi qaysi biri muhimroq darajaga qo'yilishi kerak qarindosh urug' orasidagi oqibat oshna og'ayni orasidagi oqibat qaysi biri bugun birlamchiga chiqish zarur kamchilik bo'lyapti bu holatda qarindosh urug' bo'lsa kerak bosit man o'zim fikrlash doiramdan kelib chiqib yana gapiraman qarindosh urug' bo'lsa kerak chunki haligi do'st haligi begona sanga qanaqadir nimadir qilsa uniki buncha botmaydida mana shu ma'nodan kelib chiqyapman man o'zingniki o'zingni urug'ingdan kelsa bu jua haligi bir umr unqa qiib ketganlarni ham ko'rganmanda bir umr haligi bitta avlod bitta qon bo'lib turib qarindoshlar orasidagi siz kimsiz qarindoshlaringiz uchun qarindoshmisiz yo artist qarindoshmisiz yo'q man ular uchun oddiy jiyaniman manaman oddiy jiyaniman oddiy murojatlar bo'ladimi sizga ha artist aytib yuborgan shunday sinkeyib ketadiyu ydi unaqalar bo'ladi nima qilib hal qilasiz shu holatda muammoni aka man telefonni olaman oldilarida dinamikka qo'yib gaplashaman bo'ldi va o'sha yerda o'zida ularni talablarini hammasini unga tushuntirib olaman ular rozi bo'lsalar marhamat bu rozi bo'lsa marhamat bo'ldi siz uchun narx navosini arzon qilib bergan san'atkor <laughs> bo'lganmi ha endi baribir xohlasam xohlamasam tog'alarim ham baribir aytadiki bizga yuz desa sanga ellikdar de faqat shunaqa to'g'ri bo'ladi bizga ikki yuz desa sanga yuzdir to'g'ri bo'ladi baribir qolasang qolmasang man umidman qaysi umid shodmonov qaysi shodmonov muhiiyda ishlaydigan qaysi muqimiy bitta kalla qo'yaman bor e aka assalomu alaykum yaxshimisiz tuzumsiz qalaysiz tuzumsiz aka mana shunaqa man non talaba emasaman non yeayotganim yo'q o'zlari o'tiribdilar mani oldimda ho' manimcha man uchun qancha bo'ladi o'rtog'im yoki aka yoki opa siz uchun do'stim mana bo'ladi ko'taradimi siznibo'ldi bo'ldi bu kalla hali qancha ishga poya beradi ko'ryapsizmi balkim siz uchun orzuligicha qopi ketar va bu hayotingizni oxirigacha ham yetishmassiz lekin boya aytganingizdek rizq berguvchi olloh ellik ming dollar pul bo'lib qoldi qo'lingizda birinchi sarflaydiganiz nima bo'ladi oilamni olaman deb onamni oldiga tuchaman ketdik nima xohlaysizlar deyman ellik ming dollarga shu ish qilasiz ellik ming dollar hammasiga emas manimcha birinchi ma sarflaydigan narsangizni ayting oldin tasavvur qilib oling cho'ntagingizda turibdi ellik ming dollar hammasi yuz kub yuralik u sizniki xacjh hach Hac. birinchi xarajati birinchi xarajatim hech narsani o'ylamasdan nasib qilsin iloyim bu e siz o'ynamagan lekin o'ynagisi kelib turgan obraz rol bormi mana san tushunasan lekin oddiy odamlarga qanaqa tushuntirishim kerak masallig'i bor ya'ni xarakterniy rol xarakterniy rolda haligi like, ham iploslik qiladigan ham unaqa qiladigan materiallari bor rol bo'lsa man cho'milib o'ynayman lekin hech narsasi yo'q haligi g'o'd dey kirb saom aman qiynalamanda nima qilish mumkin manga xarakteri bor kamchiligi bor nuqsoni bor qahramonlarni bergan chapak chalmasang agar man düzgar, hazır, man o'ynab beraman siz xohlagan siz kutgan siz orzu qilgan rol nasib qilsin ellik ming dollarlik imkoniyat nasib berib haj safarga borish ham nasib qilsin omin omin bu berayotgan savollarim man tuzgan savollarim yakuni edi bugun hozir man qiziqchi bilan o'tirgan bo'lganimda latipa xonanda bilan o'tirgan bo'lganimda qo'shiq soardim man rasmingizni qo'yib tomoshabinlarga savol yo'llang deb murojaat qilganmiz shutvkanal orqali yani ana shu savollarga biroz tayyorgarlik ko'rgunimha ozgina monologmi biron bir she'r taqdim etib turasiz bozi boir yo'q joni o'zigiz xohlagan man sizga i tuyg'usi demoqchi emasman yoki bir sevgi muhabbat yosh sahnada o'ynagansi yosh bola yosh bola kichkinalik uch yosh to'rt yoshlik payti to bo'ladiku ko'p savol beradigan payti bo'ladiyu sak sakraman nimaga sakraman Sakrama. yomon bo'ladi nimaga yomon bo'ladi sakrasang bo'lmaydida nimaga bo'lmaydi sak obbo sakrasang qoning chiqib ketadi bolam tushundingmi debdi ona sekin haligi bola bilan katta ko'chaga chiqishgan ekan ostanovkada bir homilador kelib turgan ekan haligi bola borib kamroq sakrash kerak edi debdi yaxshi yaxshi demak siz ko'rib turganingiz bu chok tv kanali yakka yakka loyihasi biz suratga olayotgan manzil bu bashkent restorani va mana shu ko'rayotgan videongiz tagida bemalol kommentlar qoldirishinglar <w> mumkin va yana ham yoniroqqa qarasanglar mana bunaqa belgi bor mana shuni qo'yinglar mana bu kerak ems <coughs> ho'p muxlislardan kelgan savollar man savolni beraman kameraga qarab javob berishingiz mumkin madina aripova assalomu alaykum umid aka sizni hurmat qilaman bilaman ishlaringiz ko'p qanchalik uyga oilaga vaqt ajratasiz kelinoyimlar sizni rashk qiladilarmi qanchalik oldindan rahmat debdilar vaalaykum assalom madina madina ishonasizmi man bo'sh bo'ldim deguncha oilamni oldiga yuguraman va mani eng rohat qiladigan va lazzatlanib o'tiradigan joyim bu oilamni davrasi ya'ni bir chiroyli taomni ayolim tayyorlasa o'sha oilam o'tirsa eng eng mani ishoning manga bu haligi en, en eng zo'r e, sanatoriya deydimi şey, o'sha o'shayerga borgandan ham ustun oilamga bo'sh bo'ldimi oilamni oltida bo'laman ko'chada yurmayman man ko'chada yuradigan anaqa emasman rashk qiladi endi o'zingiz o'ylang man bred pitmasa yoki tom kruzs sochi to'kilgan qop qora bir qoni chiqqan odamman lekin shuni ham rash qiladigan ayol bor ekan shunisiga shukur deyman rashk qiladi endi qanaqa agar yaxshi gaplashsam biron bir ayol telefon qilib qolsa yoki biron bir kinodan bironta telefon qilib qolsahaja yaxshimida sog'ligingiz axshimi bo'ldi bo'ldi qilib qolasizdeydi manayam nima qilibdi manga ham shunaqa gapiring deb qoladi bo'ldi deyman shu ham rashk qilgan bo'lsa kerak choki tv kanali tashkil qilingandan beri muxlislik ulovini ushlab turgan muxlisimiz bor nargiza to'rtta to'qqiz savol beribdilar iltimosli savol assalomu alaykum umid shodimonova bitta kalla qo'yaymi degan rolingizni bir parcha ijro qilib bering iltimos oilaviy baxt sog'lik salomatlik tilayman okajon debdilar nargiza endi u kalla kalla uchrashib qolsak qo'yarman xudo xohlasa qo'yarman shu joydagi rolingiz esnizda yo'qmi yo' endi uya b yoqqa bu yoqqa buyoqqa bundoq qilingan bo'ldida u kinoni anaqasiyu siriyu rahmat savolingiz uchun eldor eshonboyev assalomu alaykum umid aka ijodingizni hurmat qilamiz savolim bolalik davringizni gapirib bersangiz qayerda katta bo'lgansiz bektemir tumani водный dahasida katta bo'lganman o'sha yerda bitirganman maktabni us yerda katta bo'lganman zohid to'xtayev oqibat deganda nimani tushunasiz va amal qilasizmi o'zigiz ham yomon zo'r savol beribdilar zohid oqibatda tushunaman endi har doim ham amal qilavermayman to'g'risi man ham bir xillari o'zim bilan o'zim bo'lib qolaman lekin iloji boricha manga eslatib turuvchi yonimda inson bor ey mana buni ko'rib kelaylik ey bunga borib kelaylik ey anavi bola mana bunaqa qiluvdi ukangiz mana bunaqa qilguvdi tug'ilgan kuningizga kelib sizni naqib qilib biz ham borishimiz kerak deb yonimda eslatib turadigan insonim bor shuning uchun qanchalik shu inson bong urgan sari man oqibati turaman lekin o'zimga tashlab qo'ysa to'g'ri o'zim bilan o'zim bo'lib ketib qolaman lekin ukam bor oqibatni eslatib turuvchi insonim bor <laughs> yonimda bosijon bering savolni qiyin savolmi deyman bosid ha aytaver <laughs> ng o'ynagan rollaringiz ijro etgan rollaringiz haqida hech afsuslangan uyaladigan rollaringiz bo'lganmi maktabda yoki mahalladagi o'rtoqlaringiz bilan qilgan sho'xliklaringiz bo'lganmi mana shunaqsavo ha o'ynagan rollarimdan afsuslanganim bo'lgan dublyajni qilib chiqib dublyaj xonasidan chiqib turib pastga o'tirib duo qilib ey ilohim xudo efir yuzini ko'rmasin deganlarim ham bo'lgan endi man sizga hozir aytolmayman qaysiligini chunki agar aytadigan bo'lsam kimlargadir <laughs> tegib qolishi mumkin kimladir <laughs> mandan xafa bo'lib qolishi mumkin yoshlik <laughs> qanaqa yoshlik <laughs> hamma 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 anaqa kabi man ham shu yosh sho'x maktabda to'polonchi kezi kelganda darsdan qochgan urushgan shimi ko'ynagi yirtilib popkalari yirtilib kelgan bola mana shunaqa bo'lganman man oddiy mana shu savolni to'rtta yetti niko ostidagan odam bergan ekan va davom ettirganlar savollarini yana ilk peshona teringiz bilan topgan pulingizga oyingizga birinchi olgan sovg'angizni eslay olasizmi sumka ayollar tutadigan sumkani olib berganman ilk birinchisi birinchisi o'sha topgan pulimga shu san'atdan topgan pulimga demoqchisizda de, to'g'rimi san'atdan topgan pulimga shu sumka olib berganman ahror degan bo'lib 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 savol bergan mana bo'lib bo'lib beraman hmm. assalomu alaykum birinchi marta savol berishim iltimos o'qib bering savolimni sh tga omad savolim O dam shou ko'rsatuvi nimaga e, to'xtab qoldi sababi nima birinchi savollarga javob bering dam shou ko'rsatuvini ijodkorlari bolalar e, sal tarqalib ketishdi tarqalib ketishdi keyin bir uzun chiqarmoqchi bo'lishdi hozir eni lekin xudo xohlasa niyat bor niyat bor yana tiklab yangi boshqacha formatda chiqarish u siz ko'rgan formatda emas boshqacha formatda chiqarish niyati bor inshoalloh inshoalloh xudo xohlasa ijodingizga omad tilayman aka deb debtilard savollar davom etyapti yettinchi avgust kuni ekran yuzini ko'rgan tungi kapalaklar kinosidagi rolingiz juda judayam yoqdi lekin kinoni yarmiga kelib yo'q bo'lib qoldingiz kinodagi fohisha qizni taqdiri nima bo'lgan edi ko'rsatmadinglar savollar ha uni endi ma'lum o'sha yozganda pyesani yozganda o'sha mani rolimni o'sha yozgan avtor balkim yakunlamagan bo'lsa kerak chunki mani man bordim man boraman o'qib ko'raman va undan rejissyordan so'rayman mani rolim kim u qanaqa odam hammasini so'rab olamanda o'ynab ketaman u yog'i bilan mani ishim yo'q endi u avtor yozgan roldan u yog'ini davom ettirmaganmi yoki o'sha shu mana shu rol faqat shundan cheklanadi deb qo'yganmi shu shu bilan to'xtatilgan bu narsa keyingi savol hayotda yumshoq odammisiz yoki urushhoqmisiz bezorimisiz deb yozibdi yumshoq odamman rahmatov yumshoq odamman bezor emasman urushqoq emasman urushqoq edim to'g'risi urushqoq edim hozir ancha bosilganman hozir tepsa ham indamay ketaman ishoning ho'p abdudostd aka bilan haqida so'rab bering iltimos debdilar nimani so'rab beraysiz nimani bilasiz farrus soyiyev haqida farux ibodatda ibodatda olloh uni diliga solganini iloyim kechayu kunduz duo qilaman manga ham solsin kechayu kunduz so'rayman mana ubaydullo to'qson to'rt tundan tonggacha o'ynagan rolingiz juda yam zo'r ijro qilgansiz manga juda yam yoqadi shu rolingizdan ozgina eslab bersinlar kalla qo'yaman deham debdilar ijodkorlarga omad debdilar rahmat ubaydullo ubaydulloh rahmat kattakon do'stim man yetti uxlab o'zi tushimga kirmagan shu oddiy bitta kalla qo'yaman degan so'z shunchalik mashhur bo'ladi mashhur qiladi deb o'ylamaganman endi keling biror kun kalla qo'yishamiz o'shanda man ijro qilaman siz ham bir ko'rasiz hazil hazil man tez javob beryapman shekili bosib ulgurolmayapti o'qishga savollar yengi kelganda akaga gap yo'q haqiqiy talant nima deb o'ylaysiz shomurodov romada o'ynab keta ketoladimikan iltimos o'qing debdilar yo zo'r o'ynaydi xudo xohlasa bizani bokschilar mana bokschilarimiz inshaalloh shomurodovdek bolalar bizada ham ko'paysa chempionatga chiqqanini jahon chempionatiga chiqqanini xudo xohlasa ko'ramiz o'zbekiston terma jamoasini agar shomurodovdek o'ynaydigan bolalar ko'paysa inshaalloh kulishyapti hozir tomosha qilayotganlar iloyim chiqaylik ho'p jahongir ismoilov yana shu savolni beribdilar bitta kalla qo'yaman degan so'z qayerdan kelgan qayerdan kelib qolgan ularga tundan tongacha вообще zo'r debdilar jahongir isomov jahongir ahmedov rejissyor u aytgan u ham aka mana shu kalla qo'yaman deng bu qassobda degan haqiqatdan bir paqiy degan og'aynim bo'lari sinfdoshim yoshligimizdan kalla qo'yardi shu shundan kelib chiqqana bu bir o'zi haligi obdon yediraman shu yeydi de degan narsangiz yemaydida bir tasodifan tasodifan tug'ilgan narsa qanaqadir shedevr şey chiqadi klara ignatovna savolimni o'qing iltimos o'qyapman klaraxon faqat aktyorlik kasbi bilan oila tebratib bo'ladimi man tebratyapman lekin faqat aktyorlik bilan faqat aktyorlik bilan tebratyapman man olloh rizqini berishyapti farzandlarim rizqini beryapti oilam rizqini beryapti mana ishoning qo'shimcha daromadim yo'q man faqat shu teatr kino bo'ldi xohlardim biron bir biznes qilishni xohlardim man lekin endi shukrulloh sharipov assalomu alaykum valaykum um as assalom men o'zimni qizimni zombi degan video videolaringizni ko'rdim hmm. <laughs> aytingchi bu voqea haqiqatdan bo'lganmi yoki shunchalik bu rolmi yoki qandaydir insonlarni qo'rqitish uchunmi yo'q yo yo'q men shaxsan bu videoni ko'rib ta'sirlandim javob uchun katta rahmat ismlari nima edi shuklshukrullo sharipov shukurulloh bilasizmi bu e, bir agar e, esingizda bo'lsa o'tgan yili karantindagi to'y degan e, bir iso akam ikkalamiz lola opamlar bor edi rahmatli dilbar opamlar bor edi o'shanda haligi telefonni olib o'sha telefonda olu, qilganmiz shu narsani bu как бы bolalarni aytishi bo'yicha yangi format deyiladi yangi format yangicha yo'nalishda deyiladi xuddi shundoq buni ham bir ijodkor ukamiz ravshan norboyev degan ukamiz bor shu taklif qilib qoldi aka dedi mana shunaqa qilib ko'raylik xuddi hayotiy real qilamizda lekin serial qilamiz buni real qilamiz dedi a bo'pti agar yangilik bo'ladigan bo'lsa qilib ko'riylik dedik bu shuning uchun bu yangi formatdagi bir serial bu u hayotiy emas u rahmat muqaddas savol beryaptilar sakkiz to'qqiz yil oldin megada ko'rishgandim ko'rgandim ya'ni sizni ko'rgandm kalti yubka kiyib olgan ozgindan keyin bir qiz bilan padrushka qilib olib ketishyotgandi u kimlar bo'ladi ayollarimi yoki kim megaga nechi marta kalti yubkali o'sha odam padrushka qilib kirgansiz <laughs> bilmadim endi u kim ekanlar de, demak son sanoqsiz muqaddas muqaddas bilmadim endi u kalta yupkan kim edi u yonimdagi bilmayman to'g'risi esolmayman <laughs> umar al sahan shunaqa nikosda kelbdi bachkan rol o'ynaydigan yoki nomus rol o'ynaydigan insonlar haqida nima deya olasiz uyat nomusli rol o'ynaygan endi baribir xohlasangiz hohlasangiz bizani mentalitetdan bizani millatdan kelib chiqishi kerakda bizani millatdan kelib chiqish kerak shunga manimcha bizada bu nomussiz rollardan voz kechaverish kerak deb o'ylayman voz kechaverish kerak chunki bizada insonlarni qabul qilish boshqacharoqda boshqacharoq yevropa bo'lsa u to'g'ri yevropa bo'lsa uni tushunishi mumkin yoki ularni tushunish shunaqa lekin bizada man ertaga o'ynasam ertaga mani bolalarimga yoki oilamga kelib gapirishni man xohlamayman hech qachon birinchi sevgi izhorini eslay olasizmi va sizga ha deb javob berganmi kelinoyimdan tashqarida deb ovuzga olib qo'yibdilar maktabda bo'lgan man sevgi izhor qilmaganman manga qilishgan endi u paytda mani sochlarim bor ozg'irroq kelishgan yigit edim sochlarim qalin edi manga qilishgan esimda hali ham esimda u hayajonli lahzalar sinfda qolib bir yigit bir qiz navbatchilik bolalar suv olib kelardi va partani stollarni tepaga chiqarilaredi qizlar poli yuvib chiqardi esimda sevgi izhod qilishgan esimda demak mana shu savollar rejissyor tarafidan tanlab berildi va sizga man bu savollarni birma bir taqdim etdim umid aka eslatib o'tamiz ko'rayotganingiz baytashkent restoranida suratga olinayotgan yakkama yakka loyihasi mehmonimiz umidjon shodmonov edi umid aka bugungi taklif uchun bugungi berilgan savollar uchun katta rahmat lekin yana savollar bor savollar shundan iboratki bugun man sizga bergan savollar ichida sizga ma'qul kelmagan savol yo'q bost yaxshi hamma savollarin yaxshi faqat man bitta narsadanman o'zimdan ko'glim to'lmadi sani savollaringa san xohlaganday sani ko'nglingni to'ldiradiganday javob berdimi yo'qmi shuni o'ylab o'tiribman lekin sani hech qaysi bir savolingdan bir man bir dilim yoki ko'nglim aziyat chekmadi alohida mana shu savol aynan joyiga tushdi manga ma'qul keldi degan savol bo'ldimi hali uyiz yo'qmi degan savoling yomon bir qanaqadir odamni tisratibordi demak ma'qul kelgan savol ha chunki ko'chada baribir xohlasang xohlamasang san bilan mani boshqacha yashashadi deb o'ylashadida odamlar boy deb o'ylaydida tushunarli man bermadim lekin siz kutganigiz shunaqa savol bormi unaqasi bo'lmadi bos hamma savol kutilgan berildi sizni shaningizni bulg'aydigan savol berdimmi yo'q sizni nafsigizga tiydian savol yo'q yo' yo y sizni qarindoshlaringiz tanishlaringiz orasida obro' silatiran savol yo'q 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 boshqalar sizlarga ham unaqa savol bermayman Men siz haqingizda siz bilgan tajribangiz haqida boshqalarga manfaati bo'lsin deb savollar beraman to'g'ri biroz keskinroq bo'lishi mumkin lekin bu umid yoqdi chunki hек qandli diabetga qarshi ali diabet dori <laughs> vositasidan tavsiya qilamiz albatta foydalanishingiz mumkin va o'zingizga kerakli shifoni topasiz va albatta qonimon asallari bu sizlarni qon bosiminglarga jigaringlarga asabiylarga erkaklik quvvatini oshirishga foydasi beriladigan asallarimiz bu bizning homiylarimiz va hamkorlarimiz biz albatta mana shu homiylarimiz sovg'asidan bugungi mehmonimizga beramiz taqdim etamiz va albatta quyuqlashgan qonlari suyiladi va qon bosimlariga ijobiy ta'sir ko'rsatishiga ishonamiz bu homiylarimiz xalqimiz uchun ishlashyapti biz bemalol tavsiya qilamiz chunki bunday dardga davo izlagan qancha biz sabab bahona bo'lib bu ishlab chiqaruvchilar sabab bahona bo'lib kimgadir ijobiy ta'sir ko'rsatsak va uni nechidir soniya balkim yillar oylarga umrini uzaytirishga sabab bo'lsa avvalo xudo ishlariga baraka bersin biz sovg'amizni topshiramiz rahmat rahmat kattakon hammaga so'raymiz hammadan talab qilamiz lekin man bugun talab qilmoqchi emas aeman samimiy o'zizni va bizni muxlislarga bo'lgan munosabatlaringizni bildirdingiz aka okay, rahmat buning uchun albatta xayrlashish oldidan e, sizdan yana rol kutadiganlar bo'ladi albatta sizni rollaringizni bugun qaysidir qishloqni burchagida kimdir balkim qaysidir shaharda e, davlatda musofirchilikda ko'rib turganlar bo'lishi mumkin bugun youtube kanallari orqali sizni o'sha kinolaringizni ko'rib dam olayotgan bo'lishi mumkin o'zbekni urf odati o'zbekni darajasini qanchalik samimiy oddiyligini ko'rsatib bergan tanti bir aktyor sifatida qabul qiladiganlar bo'lishi mumkin va bugun sizni xohlaysizmi yo'qmi ideal biladiganlar bor sizga o'xshashi xohlab bugun san'at oliygohiga qadam qo'yganlar bor xullas umumiy qilib aytganda sizni ashaddiy muxlislaringiz bor va albatta bizni dahshatli muxlislarimiz bor salbiy va ijobiy fikr bildiradigan demak hotaa o'zingizni muxlislariga tilak va niyatlaringiz ilohim ikki dunyo sodirni ko'ringlar hamisha allohim panohida bo'linglar nimaki qalbinglarda yaxshi niyatinglar bo'lsa inshaalloh yaratgani o'z dargohida qabul bo'lgan bo'lsin sog' bo'linglar salomat bo'linglar rahmat umid shodmonovni biroz shaxdi tushganroq holatda bildim man sezdim suhbat davomida bular aytdilar ki man siz xohlagandak e, suhbat bermadim azizlar umid shodmonovni uyaltirishni boshlaymiz layklar like va kommentariyalar bilan yorib tashlaymiz umid shodimonov ko'rib o'sha kommentariyalar ichiga o'zi ham qo'shadi man xato qilgan ekanman man yaxshi intervyu bergan ekanman ihllo bergan ekan desanlar ismim abduosid analim nomi shu o'tib ketadi loyihamiz yakkama yakka keyingi safar assalomu alaykum deb ko'rish nasib etsin kommentariy esdan chiqmasin salomat bo'linglar